umumi ortağı mahtarlarda zakovat intelektual oyunu Respublika turunun tashkil etişi ve ütkazış ke bağışlanadı. Bugünkü oğuzlu çatımızda Uşarışlar Agentliği direktörü Alişer Zafarov, Uşarışlar Agentliği'nin hududi boşkanı boşlukları, şunu gibi Haftalı Hazırlığı vakitleri, Zakovat intelektual oyunları klubunu NLT icraçı direktörü hayatırlarken hem de Uşarışlar Agentliği'nin Respublika'dan masul vakilleri iştirak etmekte. Bugünkü oğuzlu çatımızda moderatörü tam masalarda yoshlar bilan ishlash boshqarmasi boshliq o'rinbosari Umidilla Ulashevich bugun xalq ta'limi tizimida maktablarda qanaqa qilib qay tartibda zakovat intellektual o'yinlarini tashkil etish, to'garaklar faoliyatini yo'lga qo'yish, shuningdek turnirlarni qachondan boshlab o'tkazish bo'yicha ma'lumotlarni berib o'tadigan moderatorlikni Umidilla Ulashevichga beraman. Marhamat Umidilla Ulashevich. Assalomu alaykum, azim Hazrat Quluch, ovozim eshitilyaptimi? Eshitilyapti, eshitilyapti. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, hamda umumta'lim maktablarining ma'naviy-ma'rifiy ishlar bo'yicha direktorlik o'rinbosarlari, hamda Xalq ta'limi vazirligi xodimlari, shu bilan bir qatorda zakovatni muxlislari, hamda o'sha biz bilan doimiy ravishda aynan shu o'yinni o'tkazish bo'yicha hamkorlikda ishlayotgan zakovat nodavlat notijorat tashkiloti tashkilotiga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz va barchangizga bugungi ovozli suhbatimizga xush kelibsiz deb qolamiz. Aynan bir masalaga e'tiboringizni qaratishni xohlardim. Mana haqiqatdan ham o'sha prezidentimiz tomonidan o'tgan yilgi barchani xabari bo'lsa kerak, o'tgan yil kuz faslida Buxoro viloyatida bo'lib o'tgan zakovat intellektual o'yinidan o'sha zavqlanib prezidentimiz tomonidan zakovat intellektual o'yinini aholi o'rtasida ommaviy ma'rifiy harakatga aylantirish va boshqa intellektual o'yinlarni rivojlantirishga oid chora-tadbirlar to'g'risida qaror qabul qilingan. Bu qaror bilan barcha yoshlarimizga, umumta'lim maktabining o'quvchilariga, professional ta'lim muassasalaridagi o'quvchilarga, akademik litseylar, oliy ta'lim muassasalari, umuman olganda vazirlik, idora, korxona tashkilotlarida, zavod, fabrikalarda ishlayotgan yoshlarimizga, aholiga juda ko'p imkoniyatlar, imtiyozlar berib o'tdi. Shulardan aynan bir ikkitasi sanab o'tmoqchi edim, agar ruxsat bersanglar albatta. Mana misol uchun zakovat intellektual o'yinini umumta'lim maktablari o'rtasida o'tkazilsa, respublika bosqichida g'olib bo'lgan o'quvchi yoshlar uchun 2022 va 2023 o'quv yilidan boshlab har oyda zakovat stipendiyasi berib boriladi. Bu hozir stipendiya davlat byudjetidan boshqarishlar agentligiga ajratilgan mablag'lar hisobidan moliyalashtiriladi. Bu bo'yicha hozir normativ hujjat loyihalari ishlab chiqilyapti. Xalq ta'lim vazirligi bilan birgalikda, oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi bilan birgalikda ishlar amalga oshirilyapti. Va respublika bosqichida g'olib bo'lgan o'quvchilar bunday imkoniyatdan aynan zakovat stipendiyasi bilan taqdirlanishi mumkin bo'ladi. Yana bitta juda katta imkoniyat o'quvchilarimizga aynan umumta'lim, hozirgi bugungi mavzuimiz umumiy o'rta ta'lim maktablarida zakovat intellektual o'yinining respublika turnirini tashkil etish o'tkazish bo'yicha ovozli muloqot. Biz yana bitta narsa, aynan shu umumiy o'rta ta'lim maktablarining o'quvchilariga belgilangan tartibda o'sha respublika turnirining g'olibi bo'lsa, ular o'rta maxsus yoki professional ta'lim muassasasi yoki oliy ta'lim muassasalariga tegishli ta'lim yo'nalishlari bo'yicha ta'limning keyingi bosqichiga bazaviy to'lov kontrakt asosida imtihon sinovlarisiz qabul qilinishi prezidentimiz tomonidan bu o'quvchi yoshlarga berilgan bitta katta imkoniyat deb aytsam mubolag'a bo'lmaydi. Agar ruxsat bersak, hozir Xalq ta'lim vazirligi bilan birgalikda tashkil etilayotgan ushbu ovozli suhbatda Vahobjon aka Rajabov, Xalq ta'lim vazirining o'rinbosari ishtirok etayotgan bo'lsalar, ularga so'z bersak-da, aynan shu masala bo'yicha o'zlarining fikr mulohazalarini eshitsak, ruxsatingiz bilan. Marhamat Vahobjon aka. Umidilla aka, assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Assalomu alaykum. Hayatilla aka, sizmisiz? Alisher Zafarovich, assalomu alaykum. Mani tovushim eshitilyaptimi? Eshitilyapti.
Hozir men Vahobjon akadan iltimos qilaman qo'shimchalarini. Ularga ham speaker link berdik. Agar Vahobjon aka qo'sha olmagan taqdirda yaxshi bo'lardi. Xalq ta'limi vazirligidan ham hamkorlarimiz qo'shilsa, chunki birinchi o'rinda bizning eng katta hamkorimiz bu Xalq ta'limi vazirligi maktablarda zakovat turnirlarini, zakovat klublarini tashkil qilish bo'yicha bugun mana to'g'risini aytsam, Surxondaryo viloyatiga kelib yoshlar yetakchilar bilan muloqot qilib gaplashganimizda ham juda ko'pchilik maktab direktorlari, yoshlar yetakchilari birgalikda tamam. Keyin Xalq ta'limi vazirligi bilan birgalikda bizning yana bir eng muhim hamkorimiz, ya'ni shu loyihalarni g'oyaviy nima deydi bir miyasi desa ham bo'ladi. Bu Hayotilla aka o'sha zakovat nodavlat muassasalari tashkilotining rahbari. Shu yerdalar bugun kontingentimiz ancha katta. Hozir o'zida 4,5 mingga yaqin yoshlar ishtirok etyapti. Bularning ichida maktab direktorlari bor, yoshlar yetakchilari bor. Mana Vahobjon aka ham qo'shildilar. Ming rahmat. Endi har bitta maktabda prezidentimizning qarori bilan zakovat turnirlari tashkil qilinishi bu juda katta imkoniyat, juda katta bizga bir ishonch. Har bir maktabda uni tizimli tashkil qilish, to'garaklarni qo'llab-quvvatlash, ayniqsa maktab bolalarining ichida o'sha maktabdagi fanlarga bo'lgan qiziqishi, sog'lom raqobatni rivojlantirish orqali juda ko'p natijalarga erishsa bo'ladi. Men asosiy mavzuni ichiga kirishdan oldin yana bir marta hammaga eslatib o'tmoqchiman. Biz mahallada zakovatni qanaqa tashkil qilish bo'yicha, keyin professional ta'lim muassasalarida qanaqa tashkil qilish bo'yicha, zavod fabrikalarda qanaqa tashkil qilish bo'yicha, oliy ta'lim muassasalarida qanaqa tashkil qilish bo'yicha gaplashdik. Endi oxiri biz mana va nihoyat eng katta kontingent 10 minglab maktablarimizda o'tkazish mumkin bo'lgan shu zakovat turnirini endi umumta'lim maktablarida qanday o'tkazamiz degan masalani muhokama qilyapmiz sizlar bilan. O'shanga men o'ylaymanki, hozir mana Vahobjon aka ham qo'shildilar, biroq ulardan ham eshitsak, o'sha qanaqa maktablarda tashkil qilinyapti, qanaqa bo'ladi rejalarimiz. Biz aytayotgan boyagi prezident qarorini hamkorlikda qanaqa qilamiz. Eng katta mana shu hamkorimiz, mana shu loyihalarni asosiy homiylaridan bittasi Xalq ta'limi vazirligi, Vahobjon aka, marhamat. Assalomu alaykum, Alisher Zafarovich, bugungi muloqot ishtirokchilari. Alisher Zafarovich, juda katta bugun yoshlarga imkoniyat berilyaptida. Mana yoshlar yetakchisi masalasi bo'yicha ham viloyatlarda yuribman. Yoshlarni shijoatligini, ko'zi yonib turganini ko'ryapman-da. Albatta, bugun maktablarimizda ham 10130 ta maktabimizda ham mana 6,5 millionga yaqin o'quvchilarimiz bor-da. Albatta, bular ham kelajakda siz bilan bizga o'xshab yetuk kadrlar bo'lish uchun mana shunaqangi ko'rik tanlovlar albatta bo'lish kerak. Prezidentimizda zakovat intellektual o'yinni aholi o'rtasida ommalashtirish bo'yicha chiqargan qarorlardan keyin Xalq ta'lim vazirligida ham buyruq qabul qilib viloyatdagi barcha umumta'lim maktablariga yetkizdikda har bitta maktabimizda 10130 nafar maktablarimizda alohida koordinatlarni aniqlab oldik. 4 mart kuni respublikamizda barcha maktablardagi koordinatorlari uchun Yoshlar agentligi mana xodimlaringiz Zakovat intellektual klubi nodavlat tijorat direktori Abdurasil aka Abdullayev bilan hamkorlikda seminar ham o'tkazib berdi. Bundan tashqari men o'zim ham qiziqib qolib, qayerga borsa yoshlarga mana shu zakovatni qatnashinglar, ishtirok etinglar, imkoniyat juda kattada bunda berilayotgan imkoniyat. Bundan tashqari aytdimki, kelinglar endi vazirlikda ham buni bir monitoring qilib boraylik, buni kimdir tushunmayotgan bo'lsa, qiynalayotgan savollar chiqsa deb turib, o'zimi yo'nalishimdan ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni tashkil etish va ijodkor o'quvchilar bilan ishlash bo'limi boshlig'i Ulug'bek Haydarov va bosh mutaxassis Kamola Ismoilovalarni biriktirib qo'ydim. Kuni kecha o'tkazilgan 4 martdagi o'sha muloqotdan keyin ularga bir 300 dan oshiq murojaatlar bo'pti, bir 60 ga yaqin telefonda ham ular tinimsiz ularga tushuntirishlar berib boryapti. Undan tashqari maktablarda haftani seshanba kunlari zakovat kuni deb e'lon qilinsin deb turib buyrug'imizni ham ko'rsatdik. Ko'rsatmalarimizni ham tushiryapmiz. Mana
Hozir muloqot davomida ham juda ko'p savollar bo'lishi mumkin. Birgalikda javob qilamiz. Buni albatta rivojlantiramiz. Har bitta chekka qishloqdagi, ovuldagi maktabgacha yetkazib boramiz. Mana kuni kecha bugunni o'zida ham bir abetdan keyin 5 minut vaqtim bo'lganda bir qiziqib ochib ko'rib ijtimoiy tarmoqda ochsam, bugun Toshkent viloyatining Bo'ka tumanidagi bir 10 dan oshiq maktabda o'tkazilganligini ham o'zim guvohi bo'lib bir ko'rib nazorat qildim. 10-chi, 12-chi, 21, 50, 51-chi, 52, 49-chi maktablarda ham juda chiroyli bugun namunaviy qilib o'tkazibdi. Men aytdimki, hali biz qo'shma qarorlarimizni, nizomimizni ishlamasdan o'zi maktablar o'tkaza boshlanganligi hammamizni quvontiradi. Alisher Zafarovich. Buni albatta birgalikda tashkillaymiz. Biz har doim Yoshlar ishlari agentligi ni qo'llab-quvvatlaymiz. Mana vazirlikka kelganimdan beri bilasiz, mana shu ishlarni birgalikda tumanlar, maktablar kesimida amalga oshiramiz. Rahmat e'tibor uchun. Bahobjon aka, juda ham katta rahmat. Chunki men siz bilaman, Xalq ta'limi vazirligida ilmni mana vazirimiz o'zi ham, umuman jamoa ham hammasi ilmni qadrlaydigan jamoa shakllangan. Mana shuning uchun ham sizlarni mana shu zakovat o'yinini qo'llab-quvvatlashga berayotgan imkoniyatingizlar. Endi to'g'risi hamda ertangi maktabda bolalar zakovat o'ynaymiz desa, lekin ikkita asosiy masala. Birinchisi bu qayerda o'ynaymiz degan savol tug'ilsa, ularni qo'llab-quvvatlaydigan maktab administratsiyasi bo'lmasa qiyin buni tashkil qilish. Ikkinchidan u savollarni tashkil qilgandan keyin xonani ham sharoitini ham qilgandan keyin, lekin tizim bo'lmasa maktab o'quvchilarini qo'llab-quvvatlashga. Men nima deganim, tizim deganim yoshlarga savollarni olib o'z vaqtida beradigan, ularni qiziqishdan kelib chiqib har xil yo'nalishlarni tashkil qilib berishga yordam beradigan, respublikadan mana yangi yaratiladigan tizim savollarni maktablarga yetkazib berish mexanizmi bo'lmasa, baribir maktab o'quvchilari juda qiynaladi. Lekin buni ustida professional tarix o'qituvchilari bor. Mana misol uchun ko'p ma'naviyat ma'rifat bo'yicha direktor o'rinbosarining o'zi bor, yoki misol uchun o'sha maktabda shunaqa bir shunga qiziqqan tashabbuskor o'qituvchilarimiz bo'ladi. Haqiqiy maktabda mehnat kuyari, jon kuyari, mehnatsevari bo'ladi. Shunaqa o'qituvchilarimizning boshchiligida tashkil qilinadigan bo'lsa, men o'ylaymanki, bu kelajakka juda katta investitsiya bo'ladi. Ayniqsa mana hozir Hayotilla aka meni eshitib turibdilar Zakovat NNTdan. Meni ishonchim komil, Hayotilla aka ham juda ko'p o'zlarining fikrlari, takliflari. Bunaqa siyosiy darajada, davlat darajasida ikkita vazirlik idorani butun 10 mingdan ortiq maktablarda mana shu narsani tizimli yo'lga qo'yishini qo'llab-quvvatlash bu bilimdonlik uchun juda katta imkoniyat. Endi ularni qiynaydigan o'sha ikkita masala, boyagi birinchisi infrastruktura, qayerda o'tkazamiz? Sharoitimiz bo'lsa ruxsat bo'laman. Mana siz aytayapsiz, ruxsat beramiz deb. Bu juda katta imkoniyat. Ikkinchisi endi savollarni qayerdan olamiz? Qanaqa tashkillaymiz buni desa, mana siz aytdingiz vazirlik idoradan men odam berdim deb. Xuddi shunda bizga aytayaptiki, mana Zakovat NNTimiz, nodavlat notijorat tashkilot, biz hamma savollarni yetkazib berishga va uni tizimli ravishda yo'lga qo'yishga, keyinchalik bundan tashqari buni qabul qilib olib, uni ustiga o'sha trenerlarni ham o'qitib berishga biz yordam beramiz deyapti. Bizni apparatimizdagi bolalar ham hammasi harakat qilyapti maksimal ravishda bu narsani tizimli yo'lga qo'yishga. Mana hozir bizni 5217 nafardan ortiq odam eshityapti, 5000 dan ortiq odam. Bu yig'ilish hech qanaqa majburiy emas. Bu yig'ilish hech kimga bir qo'shilish shart deganimiz yo'q, lekin shuncha odam ilm istab, ilmni qo'llab-quvvatlash uchun qo'shilgani bu juda katta yutuq, chunki 5000 dan ortiq odam mana shu narsani muhokama qilganidan men juda ham xursandman. Vahobjon aka, qo'shimchalaringiz bo'lsa marhamat. Agar qo'shimchangiz bo'lmasa, endi seminar qismiga o'taveramiz, chunki jamoadagilar tayyorgarlik ko'rgan, ularni o'zi hammasini bosqichma-bosqich tushuntirib berishni boshlashadi. Mayli, seminar bosqichiga o'ta qolaylik. Rahmat Vahobjon aka ishtirokingiz uchun. Savollar bo'lsa yana sizga aytamiz. Marhamat, Hayotilla aka, siz ham bir og'iz o'zingizni tanishtirib, yana bir marta boshlasangiz, chunki hamma bilan gaplashyapmiz ketma-ket. Bir og'iz yana 5000 dan ortiq, 5300 ga yaqin odam bo'ldi. O'sha Zakovat NNT haqida va umuman tizim haqida biroz gapirib o'tsangiz, keyin umidlarga nom ettiringlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Alisher Zafarovich. So'z berganingiz uchun rahmat. Tanishtirib o'tsam o'zimni, Hayotilla Rahmonov, Zakovat nodavlat notijorat tashkiloti ijrochi direktori. Endi agar Zakovat muxlislari Zakovat ko'rib turganlar bo'lsa, ko'pchilik uchun Chobir Ahmedov jamoasi a'zosi, ko'p yillardan beri Hayotilla Rahmonov bo'laman. So'z boshlashdan oldin mana yuqorida aytib o'tildi.
Xalq ta'limi vazirligiga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman, chunki juda ham operativ tarzda kontaktlar yig'ildi, juda ham operativ tarzda koordinatorlar tayinlandi va xush xabardan boshli bugundan maktablarda, ya'ni butun respublika bo'yicha maktablarda zakovat klublari to'garaklari o'yinlariga start berdik. Ya'ni faqatgina Bokeda emas, hozir butun respublika bo'yicha hamma maktablarda birinchi o'yin endi bu gal juma kuni bo'lib o'tdi. Boshlab berdik. Keyingi haftadan xudo xolisa har seshanba o'yinlar bo'lib o'tadi. Savollar bilan biz ta'minlaymiz. Va boshlab oldik desa ham bo'ladi. Bu albatta juda ham katta ish, juda ham katta gap, bu juda ham katta qadam. Umuman zakovat shuncha yildan beri mana bor bo'lgan zakovat uchun bu eng katta qadamlardan biri bo'ldi. Ya'ni bir vaqtni o'zida 10 mingtadan ko'p maktablar, 10 mingta maktabda o'yinlarni boshlash bu endi bir qancha vaqt oldin aqlga sig'maydigan narsa edi. O'yinlarni boshlab oldik. Shuningdek, yo'riqnomalar, ya'ni instruksiyalar maktablar uchun ishlab chiqildi. Ya'ni qayerda o'tkazsa bo'ladi. O'yin qoidalari shu suratlar bilan, illustratsiyalar bilan tuzilgan yo'riqnoma aynan maktablarga tarqatildi. Shu o'rinda Toshkent shahri Mirobod tumanidagi 110 maktabni ham 110 maktabga minnatdorchilik bildirmoqchi edim. Aynan ularning yordami bilan shu yo'riqnoma uchun suratlarni oldik va maksimal darajada tushunarli qilishga harakat qilib yo'riqnomalar albatta Yoshlar ishlari agentligi xodimlari yordamida, Xalq ta'limi vazirligi xodimlari yordamida hamda bizani hududdagi koordinatorlarimiz yordamida maktablarga yetkazib berildi. Endi qanaqa bo'ladi bu to'garak? To'garak shu o'quvchilar uchun har seshanba 14:00 da xohlovchilar, ya'ni nechta odam xohlasa shu joy tashkil qilib beriladi va savollarni biz yetkazamiz. O'yin boshlanishidan biroz oldin yetkazib beramiz koordinatorlarga. Har maktabda o'zining koordinatori bo'ladi. Kompetentlik bo'lishi uchun aynan o'yin boshlanishidan oldin yetkazamiz va mashq, ya'ni to'garak hozirchalik reytingsiz, keyinchalik buni ham reytingini olib borishimiz mumkin bo'ladi. Har hafta, har seshanba barcha xohlovchilar uchun shu aytaylik qaysidir sinfxonadami, majlislar zalidami, oshxonadami, shu maktabda zakovat o'tkazishga qulay bo'lgan biror bir obyektda, biror bir xonada yig'ilib bemalol jamoalar o'rtasida zakovat o'yinlarini tashkil qilishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda albatta bolalar bilimi chaqlanib boradi, shuningdek jamoaviy o'yin shakllantiriladi va bu narsa xudo xolisa kuzdan boshlanishga rejalashtirilgan katta turnir uchun jamoalarni tayyorlashga bir maktab bo'lib beradi. Endi mana sekin-sekin turnirga o'tyapmiz. Kuzda xudo xolisa bir katta turnir rejalashtirilgan, ya'ni shu maktab darajasidan boshlab to respublika miqyosigacha olib boriladi bir nechta etapda va eng kuchli jamoalar respublika turnirida yig'ilib, u yerda yuqorida aytib o'tilgan imtiyozlar uchun bir chiroyli o'yin bo'ladi katta masshtabda va bu masalada hozir jumladan Umidilla akaga so'z bermoqchi edim, ular aynan shu turnir haqida gapirib bersalar. Katta rahmat. Hayotirlikki haqiqatdan mana yuqorida Yoshlar ishlari agentligi direktori Alisher Zafarovichni, Xalq ta'limi vaziri o'rinbosari Vahobjon aka Rajab fikrlari nuqtai nazardan siz hozir aynan to'garaklar tashkil etilganligi haqida maktablarda bu juda zo'r ajoyib ish bo'lgan. Bu albatta biz kuz faslida boshlamoqchi bo'lgan respublika darajasida o'tkaziladigan turnirimizni bir mantiqiy zamini bo'ladi. Bu to'garaklar ularni o'sha turnirga o'tkaziladigan turnirga tayyorlash jarayoni bir maktab jarayoni hisoblasak adashmagan bo'lamiz. Bizda hozir qisqacha qilib umuman umumiy o'rta ta'lim maktablarida
Zakovat intellektual o'yinining respublika turnirini tashkil etish bo'yicha qisqacha tartib bilan tanishtirib o'tsam, biz rejalashtiryapmiz. Albatta, bu muhokama ovozli suhbatni bekorga tashkil etmaganmiz. Hozirgi kimda qandaydir ishtirok etayotganlarda ichida kimda qandaydir fikr bo'ladigan bo'lsa, bir taklif bo'ladigan bo'lsa, albatta uni ham biz o'sha Xalq ta'lim vazirligi bilan Zakovat nodavlat notijorat tashkiloti hamda yoshlar ishlari agentligi birgalikda o'tirib, mutaxassislar buni fikrlarini muhokama qilib, ularni inobatga olish masalalarini ham ko'rib chiqamiz. Endi turnirga qaytadigan bo'lsak, albatta Zakovat intellektual o'yini mana biz bu yildan, mana shu o'quv yilini mana yozgacha bo'lgan jarayonida birinchi navbatda o'sha oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida o'tkazishni hamda mahallalardagi yoshlar o'rtasida o'tkazishni biz o'zimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Buni rejalashtirdik. Bu bo'yicha ishlar ketyapti, tartiblar tayyor. Albatta siz o'quvchilar o'zini yashab turgan mahallasidan ishtirok etishi mumkin. Bular o'quvchilarimiz uchun bu yana bir imkoniyat bo'ladi. Chunki o'sha aynan bu yoshlarga qaratilgan o'sha mahallada yashayotgan joyingiz bo'yicha har bir mahallada yoshlar yetakchisi shtatlari joriy qilingan, yoshlar yetakchisi faoliyati yo'lga qo'yilgan. Siz u yoshlar yetakchisiga murojaat qilib, bizni mana shu mavsumdagi, ya'ni bahorgi, yozgi mavsumdagi mahalla miqyosida o'tkaziladigan, mahalladagi yoshlar o'rtasida o'tkaziladigan Zakovat intellektual o'yinda ishtirok etishingiz mumkin. Lekin bizda maktablar o'rtasida, ya'ni umumo'rta ta'lim Zakovat boshlanadi. Bunga ham sizga bir ishtirok etish uchun bir jarayon, bir tajriba bo'ladi. O'zingizni sinab ko'rish uchun bu turnirda ishtirok etish. Endi maktablar o'rtasidagi Zakovat intellektual o'yinining respublika turniri, bilamiz Zakovat intellektual o'yini jamoaviy musobaqa hisoblanadi. Unda jamoalar o'sha belgilangan vaqt doirasida mantiqiy savollarga javob berish bo'yicha musobaqalashadi. Endi turnirni biz 5 bosqichda o'tkazishni rejalashtiryapmiz. Barchalarimni diqqatlarimni shu joyga qaratmoqchi edim. 5 bosqich. Nega 5 bosqich? Chunki maktablarimiz 10,000 respublika bo'yicha 10,130 ta maktab bo'ladigan bo'lsa, barcha hududlarimizda eng kamida 300 ta, bo'lmasa 1000 dan oshiq, 1200, 1300 ga yaqin maktablar bor bitta viloyat o'zida. Shu nuqtai nazardan biz buni bosqichma-bosqich o'tkazishni 5 bosqichda o'tkazishni rejalashtirdik. Demak, birinchi bosqich bu maktab bosqichi bo'ladi. Albatta, maktabni o'zida tahsil olayotgan o'quvchilar o'rtasida jamoalar shakllantirilib, bu 2 jamoa, 10 ta, 20 ta jamoa bo'lishi mumkin. Bu biz ko'zimiz yetib turibdi, chunki mana hozir yuqorida Hayatulla aka aytgan edik, maktablarda tugaraklar faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lsa, demak, biz kuz fasliga borib jamoalar soni ko'payadi degan prognozni qilsak ham to'g'ri bo'ladi. Chunki bu tugaraklar albatta ularni pishitib, bu tugaraklar sonini o'quvchilar a'zolari bilan ko'payib ketish ehtimoli bor. Shu nuqtai nazardan birinchi galda biz o'sha birinchi bosqichda har bir maktab bosqichi hisoblaymiz. Nechta jamoa bo'lishdan qat'iy nazar maktabda birinchi bosqich bo'lib o'tadi. Bu bosqichni biz o'sha sentyabr oyining 15-chi hamda 25-chi sentyabr oyla kuniga rejalashtiryapmiz. Bu bosqichda sinflardan albatta maktab bosqichida birinchi o'rinni qo'lga kiritgan jamoa keyingi bosqichga yo'llanmani qo'lga kiritadi. Demak, bizda ikkinchi bosqich bu sektor bosqichi hisoblanadi. Sektor bosqichi biz o'sha 25 sentyabrdan 10 oktyabr kunlari davomida o'tkazishni rejalashtiryapmiz. Nega sektor bosqichi? Chunki bitta tumanda maktablarimiz 100 ga yaqin maktablarimiz borligi aniqlandi. 80-90 ta maktablar mavjud bo'lgan uchun bu juda katta jamoa hisoblanib ketadi. Shu nuqtai nazardan biz o'sha har bir o'sha maktab joylashgan sektordagi maktab bosqichini o'tkazadigan bo'ldik. Demak, maktab bosqichida g'olib bo'lgan jamoalar sektor bosqichida o'zaro bellashadi. Demak, xabaringiz bor, tumanlarda 4 ta sektor bor, viloyatda ham, tumanlarda ham 4 ta sektor bor. Birinchi, ikkinchi, uchinchi va 4-chi sektorlar hisoblanadi. Demak, o'sha birinchi sektordagi maktablar o'zaro bir-biri bilan g'olib jamoalari bellashadi. Demak, sektor bosqichida birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinni qo'lga kiritgan g'olib jamoalar keyingi bosqichga yo'llanmani qo'lga kiritadi. Demak,
Keyingi bosqichimiz bu 3-chi bosqich tuman shahar bosqichi hisoblanadi. Tuman shahar bosqichini biz 10 oktyabrdan 5 noyabrga rejalashtiryapmiz. Albatta tuman bosqichida sektor bosqichida g'olib bo'lgan jamoalar o'zaro bellashadi. Demak, o'sha tuman bosqichida 1-o'rinni qo'lga kiritgan g'olib jamoa keyingi bosqichga yo'llanmani qo'lga kiritadi. Demak, bu 4-chi bosqich hududiy bosqich hisoblanadi. Demak, o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar hamda Toshkent shahar bosqichi hisoblanadi. Bu hududiy bosqichni biz bizdan, ya'ni o'sha Zakovat nodavlat notijorat tashkiloti, intellektual klubi, yoshlar ishlari agentligi bilan Xalq ta'limi vazirligidan vakillar joylarga borib, viloyat bosqichini o'tkazib berishadi. O'zlari o'sha savollarni o'qib, o'zlari shu javoblarni aniqlab, qaysi jamoa g'olibni qo'lga kiritishini belgilab, aniqlashtirib, o'zimiz o'sha hududlarga borgan tarzda buni o'tkazib bermoqchimiz hududiy bosqichini. Va albatta hududiy bosqichda tuman shahar bosqichida g'olib bo'lgan jamoalar hududiy bosqichda o'zaro bellashadi va o'sha tuman shahar bosqichida bellashgan jamoalar ya'ni viloyat bosqichida yoki shahar bosqichida intellektual o'yinda 1-, 2-, 3 o'rinni qo'lga kiritgan jamoalar g'olib jamoalar keyingi bosqichga, ya'ni so'nggi bosqichga, bu 5-chi bosqich hisoblanadi, respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritishadi. Demak, bizda 14 hudud bo'ladigan bo'lsa, Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlari Toshkent shahri bo'ladigan bo'lsa, 14 hududdan 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan jamoa respublika bosqichida bellashadi. Biz respublika bosqichini o'sha biz o'sha milliy qomusimiz konstitutsiya bayrami arafasida o'tkazishni rejalashtiryapmiz. Bu respublika bosqichi 1 va 5 dekabr kunlari o'tkazilishi rejalashtirilyapti. Demak, biz respublika bosqichida aytib o'tganimdek jamoalar o'zaro bellashganidan so'ng 1-, 2-, 3 o'rinni qo'lga kiritgan jamoalarga albatta respublika bosqichi g'olibi hisoblanadi. Ularga o'rnatilgan tartibda o'sha sovg'alar, diplomlar, kuboklar topshiriladi. Bu shunday tartibda respublika bosqichi g'oliblari aniqlanadi. Demak, maktablarda o'rta ta'lim maktablarida o'quvchilar o'rtasida 5 bosqichda Zakovat intellektual o'yin respublika turniri o'tkaziladi. Bu o'sha biz aytib o'tgandik, kuz faslida sentyabr oyining 15-dan boshlab o'sha dekabr oyining 10-chi sanasigacha yakunlanadi. O'tkazib, xuddi shunday tartibda olib boriladi. Demak, turnirda o'zini arizasini topshirgan, demak, jamoalar soni 7 bo'ladi. Bitta zaxira hisoblanadi. 6 ishtirokchi, ya'ni a'zo o'yinda ishtirok etadi. 6. Bu bo'yicha bizi, demak, hozirgi kunda mana o'sha Zakovat intellektual klubi hamda yoshlar ishlari agentligi tomonidan aynan shu Zakovat intellektual o'yini bilan bog'liq masalalar bo'yicha elektron platforma ishlab chiqilyapti. Biz albatta bu maktablar o'rtasida o'tkaziladigan respublika turnirigacha bizni platformamiz tayyor bo'ladi. Hech qanday muammosiz ushbu platformaga har bir maktab jamoalari elektron ro'yxatdan o'tib va o'sha bo'ladigan kunlari, muddatlari, o'yin o'tadigan joylarigacha biz ularni aniqlashtirib, albatta yoshlarimizga, o'quvchilarimizga qulay tarzda to'liq o'zlarini holatini, reytingini ko'rib borish mumkin bo'ladigan o'sha platforma joriy etilganda unda shunaqa imkoniyat yaratilgan bo'ladi. Bungacha hozir biz tartibi bilan tanishtirib o'tdik. Va albatta endi savollarga keladigan bo'lsak, endi savollar jamoalarga o'zi 20 savol mo'ljallanyapti, ya'ni 10 savoldan 2 tur bo'ladi. Respublika bosqichida esa 30 savol, ya'ni 10dan 3 tur o'tkazilishi rejalashtirilyapti. Savollarimiz o'zbek tilida mantiqiy mazmunga ega, nima, qayerda, qachon o'yinlarning xalqaro standartlariga javob beradigan ko'rinishda bo'ladi. Demak, hozirgi umumiy o'rta ta'lim maktablarida Zakovat intellektual o'yinining respublika turnirini tashkil etish bilan bog'liq qisqacha tartibi bilan tanishtirib o'tdim. Bu albatta bizda o'sha yaratadigan elektron platformamizda o'z aksini topadi.
ungacha mana shu hozirgi tashkil etib borilayotgan maktablardagi zakovat tugaraklarida shug'ullanib o'zingizni bilimingizni albatta tajribangizni oshirib borishingiz mumkin bo'ladi. И shu bilan bir qatorda agar zakovat intellektual o'yinda respublika turnirida ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, marhamat qilib o'sha mahalla miqyosida o'tkaziladigan, ya'ni mahalladan turib ishtirok etishingiz mumkin bo'ladi. Bu mana shu bahor hamda yoz faslida yakuniy iyun oyida bo'lib o'tadigan respublika darajasi turnirida g'olib bo'lishingiz ham mumkin bo'ladi. Bu ham bitta imkoniyat maktab o'quvchilari uchun. Qisqacha respublika turnirini tartibi haqida tushuntirib o'tdim. Agar Alisher Zafarovich, agar ruxsat bersangiz, bizda aynan zakovat intellektual o'yinini hududlarda, umuman maktablarda tashkil etib yurgan, shuni ichida o'zlari g'olib bo'lgan jamoalar sarbarlari, maktab direktorining o'rinbosarlari ham so'z berishga ruxsat so'rashyapti. Agar ruxsat bersak, ular o'zlarini aynan zakovat intellektual o'yini bo'yicha maktablarda tashkil etish jarayoni, ulardagi o'quvchilarni qiziqtirish, jalb etish, turnir g'oliblarini taqdirlash, umuman qanday tartibda olib borilayotgani bo'yicha o'sha mutaxassislarimiz, ustozlarimiz o'zlarining tajribasi bilan boshqa ishtirokchilarimiz bilan o'rtoqlashsa yaxshi bo'lgan bo'lardi. Umidlarga marhamat, so'z berib Demak, hozir so'z navbatini umumiy o'rta ta'lim maktablarida zakovat intellektual o'yin tashkil etgan yoshlar, yetakchilardan, ustozlarimizga so'z bersak, marhamat qilib Farg'ona viloyati xalq ta'lim boshqarmasi metodik xizmat bo'limi tarbiya fani metodisti Firdavs Yunusovga so'z bersak, Firdavs aka, bizni eshityapsizmi? Firdavs Yunusov, bizni eshityapsizmi? Mikrofoningizni yoqing. Demak, bo'lmasa hozir keyingi ustozimizga, ya'ni Andijon viloyati Xonobod shahar 2-chi umum o'rta ta'lim maktabida matematika fani o'qituvchisi Iroda Artiqovaga so'z beramiz. Marhamat, Iroda opa, Firdavs aka kirganlaricha Iroda opa bilan gaplashamiz. Agar ular ham hali mikrofoningizni yoqib olib gapirishingiz mumkin. Bo'lmasa tayyorgarlik ko'rib turing. Marhamat qilib Toshkent shahar 255-chi son umum ta'lim maktab direktori Dilora Jurayevaga so'z bersak, Dilora opa, bizni eshityapsizmi? Assalomu alaykum. Hurmatli ovozli suhbat ishtirokchilari. Toshkent shahar Yashnobod tumani 255-chi maktab direktori Dilora Jurayevaman. Men yuqorida aytilgan fikrlarga qo'shilgan holda maktabimizda zakovat o'yinlarini tashkil qilish bo'yicha tajribamiz bilan o'rtoqlashmoqchiman. 2018 yil o'quvchilarning bo'sh vaqtini mazmuni tashkil etish maqsadida maktabimizda zakovat intellektual o'yinlarini tashkil etishni rejalashtirganmiz. Birinchi marta bu juda qiyin bo'lgan, chunki bu bitta inson tomonidan amalga oshiriladigan jarayon emas. Buni to'g'ri tushungan holda maktabimizning 12 nafar yosh, shijoatli, yuragida o'ti bor o'qituvchilarni chaqirib, ularga maktabning eng faol, intellektual salohiyatga ega bo'lgan o'quvchilardan iborat komandalar shakllantirish haqida topshiriq berganmiz. Tashkil etilgan komandalar ishtirokida har oyda bir marta zakovat o'yinlari o'tkazilgan va aprel oyida yarim final, may oyida final o'yinlari bo'lib o'tdi. Finalda g'olib bo'lgan komandamizni va eng yaxshi savol yo'llagan o'quvchimizni Zomin tog'lariga sayohatga olib borganmiz. Albatta, bu ota-ona yordamida bo'lgan va bu o'quvchilarimizga shu o'yinga nisbatan ishonchni orttirgan. 2019 yil oktyabrda zakovat o'yinlarida qatnashishni xohlovchi o'quvchilar soni maktabimizda keskin ortib ketdi. Hattoki oldingi o'quv yilida g'olib bo'lgan komandaning a'zolari ham o'zlari o'quvchi yig'ib komandalar tashkil qilishni
qilib boshladilar. O'sha yil baxtimizga 2020-yil fevral oyida Toshkent shahar hokimi kubogi o'tkazildi va biz bu o'tgan mavsumning eng faol o'quvchilaridan tashkil topgan maktabimiz terma komandasi bilan ishtirok etib 263 ta maktabni ichida 2-chi o'rinni qo'lga kiritdik. Bu bizga juda katta motivatsiya berdi. 2021-yil sentyabrda terma jamoamiz tumanda 1-chi o'rinni, oktyabr oyida shaharda 1-chi o'rinni va 21 oktyabr kuni Zakovat intellektual o'yinlarini vazirlik kubogi respublika turnirida 1-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Bu g'alabalar natijasida hozirgi vaqtda 5-11 sinflar o'rtasida sinflar kesimida komandalar tashkil etilgan. Ular yanvar oyigacha saralash bosqichlaridan o'tib, hozirgi vaqtda ularning ichidan saralab olingan tanlab olingan 8 ta komanda bilan har oyda bir martadan zakovat o'yinlari tashkil etilib kelmoqda. Bu jarayonga maktabning 9 nafar yosh o'qituvchilaridan iborat guruh boshchilik qiladi. Maktablarda bu jarayonni yo'lga qo'yishda maktabdagi o'qituvchilar komandasidan foydalanish taklifini bergan bo'lar edim. Chunki bu bitta odam tomonidan amalga oshiriladigan ish emas. Barcha o'qituvchilar birlashgan holda mana shu o'zini yuragida o'ti bor o'qituvchilar birlashgan holda komandalar shakllantirib, o'sha komandalar o'rtasida o'yinlar tashkil etilsagina o'quvchilar o'rtasida qiziqish ortadi bu o'yinga nisbatan deb o'ylayman. Rahmat Dilora opa. Darhaqiqat maktablarda bu o'yinni tashkil etish uchun bitta mas'ul emas, balki barchamiz bunga bel bog'lagan holatda o'quvchilarni qiziqtirib, avvalambor birinchi navbatda rahbar bunga hamohang bo'lishi kerak, ya'ni qo'llab-quvvatlashi kerak. To'g'ri aytdingiz. Marhamat qilib Andijon viloyati Xonobod shahar 2-murta ta'lim maktabi matematika fani o'qituvchisi mana Iroda opa ham ulanibdilar, so'z so'rayaptilar. Iroda opa, marhamat, so'z sizga. O'zingiz tajribangiz bilan boshqa mutaxassislarimizga ham o'rtoqlashsangiz maqsadga muvofiq bo'lar edi. Marhamat. Iroda Artiqova. Mikrofoningiz yoqiq, bemalol gapirishingiz mumkin. Agar Iroda opa ulangunlarigacha mana yuqorida Hayatilla aka aytib o'tdilar, maktablarda to'garaklar tashkil bugun tashkil etilganligi va uni qanday tartibda olib borilayotgani haqida. Aynan o'sha Zakovat intellektual klubini Navoiy viloyati koordinatori ham bizda ishtirok etyapti ozgina suhbatimizda. Aynan o'sha koordinator Oral Hamroyev Navoiy viloyatida maktab o'qituvchilari uchun, maktab yoshlari uchun qanday tartibda Zakovat o'yinlarni tashkil etish bo'yicha olib borayotgan ishlari haqida ham bir fikrlarni eshitsak. Marhamat, Odil Hamroyev. Odil Hamroyev. Assalomu alaykum. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Odil Hamroyevman, Navoiy viloyati Zakovat klubi koordinatori. Bugun mana 2 kun davomida Navoiy viloyatida barcha mahalla yetakchilari va maktab koordinatorlariga o'quv seminari amalga oshirdik. Yoshlar ishlari agentligi raisi mana Umid aka bilan birgalikda maslahatlashib, birinchi ishni nimadan boshlaymiz? Demak, birinchi ishimiz Navoiy viloyatida barcha yetakchilar va maktab koordinatorlariga mana shu zakovat o'yini qanday o'tkazilishi tartib qoidasi, qanaqa qilib savol o'qiladi, qanaqa qilib tekshiriladi, qanaqa qilib o'sha apellyatsiya jarayoni amalga oshiriladi. Bu bo'yicha barcha bilim kunobalarimizni tumanlarga, shaharlarga borib, mana boshchiligimdagi komanda qildik. Masalan, Navoiy zakovat klubida 5-6 yildan beri o'ynab yurgan zakovatchi do'stlarimiz bor. Ko'ngilli volontyor tarzida yordam berdilar. Tumanlarga, shaharlarga borib, o'sha yetakchilar va koordinatorlar chaqirildi bitta joyga. O'quv seminar tarzidan, ya'ni o'sha o'yinni qanaqa qilib o'ynash o'ynaladi, qanaqa qilib o'tkaziladi. Bu hammasi amaliy tarzda ko'rsatib, o'zimiz o'qib, kerak bo'lsa o'zlari ham savol o'qidi,
o'zlari qanaqa tekshirish kerakligini ko'rib o'tdi. Xullas o'zlari zakovat o'ynab, hamma bilim ko'nikmalariga ega bo'lishdi va bu olgan bilimlarini erta mana bugundan start berilgan to'garaklarda yoki respublika darajasidagi musobaqalarni ilk bosqichlari mahalla va maktablarda boshlanadi. Mana shu turnirlarni qanaqa qilib o'tkazish bo'yicha tushunchaga ega bo'ldi Navoiy viloyatidagi yetakchilar va maktab koordinatorlari. Endi kelgusida bundan 2 kunlik o'quv seminardan o'zimcha hali ko'nglim to'lmadi. Ya'ni rejada erta keyingi haftadan nasib bo'lsa seshanba kuni demak maktablarda to'garak, juma kuni mahallalarda to'garak. Endi o'zimiz boramiz. Falon maktabga masalan 5-6 15 kishilik mana guruhim bor, volontyor, o'sha ko'ngilli zakovatchi akalarimiz, ukalarimiz borib, endi o'zlarimiz borib o'sha maktabni o'sha koordinatoriga qanaqa qilib o'yin o'tkazilishi, qanaqa qilib o'sha savollar o'qilishi to'liq o'sha narsani o'zlari borib ko'rsatamiz, o'zimiz borib ko'rsatamiz. Bosqichma-bosqich to o'sha respublika darajasidagi musobaqalarga tayyorlab, tayyor qilib o'sha koordinatorda ham, yetakchini ham zakovat bo'yicha to'liq bilim ko'nikmalariga ega bo'lishini ta'minlaymiz. Rahmat, Odil aka, haqiqatdan ham sizlarga ma'lumot o'rinda shuni aytib o'tmoqchiman. Bizda o'sha zakovat intellektual klubini barcha hududlarda o'zini koordinatorlari bor. Xuddi mana shu Odil Hamroyevga o'xshagan Navoiy viloyatida bo'lsa, boshqa hududlarimizda ham, viloyatlarimizda ham, Toshkent shahrida ham o'zini koordinatorlari bor. Agar o'sha maktablarda to'garaklar faoliyatini tashkil etish bilan bog'liq qanaqadir masalalar bo'ladigan bo'lsa, bevosita o'zingizni o'sha hududdagi koordinatoringizga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Bemalol tumanlarda men o'sha yordamchilarimni telefon raqamlari, kontaktlarini hammasiga berildi. Qanaqa savol, qanaqa yordam kerak bo'lsa, aloqaga chiqib bemalol yordam berishga tayyormiz. Rahmat sizga Odil aka. Albatta o'sha qilinayotgan ishlaringiz, boshlagan ishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Odil aka bitta narsani aytsam-da, mana hozir hamma bizga savol berishni boshladi. Oxirgi kunlarda nima qilsak to'g'ri tashkil qilinadi? Ko'pchilik savol beryapti-da, shuning uchun men o'ylaymanki, hayotlaringizga bir o'ylashinglar kerak, qanaqa qilib har bitta shu zakovatga qiziqqan yoshlarning savollariga javob berish, ularning savollari keyin qo'shimchasiga qanaqa qilib zakovat klublarini ochish, parallel ravishda qo'llanma bilan birgalikda mana shu instruktorlar uchun ham alohida bir tizim yaratishimiz. Albatta, chunki savol so'rayapman, lekin maxsus bot orqali yaratib qo'yishimiz kerak, maxsus bot olib, qo'llanma qilib. Marhamat, xatlik, marhamat. Rahmat Ashir Safarovich, juda ham to'g'ri taklif bo'ldi. Albatta buni biz o'ylab ko'rib, ishlab chiqamiz va qandaydir tizim yo'lga qo'yiladi bu masalada. Qulaylik, ya'ni shu hamma uchun qulaylik bo'lishi uchun va hamma koordinatorlar qanday qilib to'g'ri tashkil qilishni o'rganish uchun albatta amaliy qanaqadir yoki qo'llamalardan tashqari yana qanaqadir masalalarni ko'rib chiqamiz albatta. Rahmat. Rahmat Hayatilla aka. Albatta bu elektron platformamiz ishga tushgandan keyin unda ham o'zi o'yinlar tartibi, qanaqadir unga kirish, qanaqa yordam olish mumkin, qanaqa ishtirok etish mumkin, qanday savollar tushadi bu haqda platformada ham o'sha siz Alisher Zafarovich bizni o'sha yoshlarimiz aytgan takliflar asosida bu platformani ham takomillashtirib ishga tushirish masalasini ko'rib chiqamiz. Albatta Zakovat intellektual klubi bilan hamkorlikda. Endi hozir so'zni agar ruxsat bersanglar o'sha Farg'ona viloyati xalq ta'lim boshqarmasida metodik xizmat bo'lim tarbiya fani metodisi Firdas Yunusovga so'z bersakda o'zlarini o'sha aynan Zakovat intellektual o'yinini tashkil etish, unda ishtirok etish bilan bog'liq bir tajribasi bilan boshqalarni bilan o'rtoqlashsalar. Marhamat, Firdavs aka. Assalomu alaykum barchaga, assalomu alaykum hurmatli ustozlar. Ming bor uzr so'rayman, texnik nosozlik bo'lib qoldi, ulanmadim. Avvalambor juda ham xursandman, aynan zakovat intellektual
Firdavs aka, ovozingiz eshitilmayapti. Firdavs aka bilan yana texnik holat sodir bo'ldi shekilli, internetlar yaxshi emas. Agar nega o'tsak, kimda qanday savollar bo'lsa, aynan umumiy o'rta ta'lim maktablarida zakovat intellektual o'yin Ravshan, iltimos, siz yordam berseniz, bizga savol beradiganlarni ulab berseniz. Mikrofonlarni ochib berseniz, yoshlarimizga iltimos bo'lardi. Bugun mana hozir Alisher Zafarovichni muhokama guruhlarini kuzatib boryapmiz. Yoshlarimiz tomonidan juda ham qiziqish bildirilyapti. Juda ko'plab qiziqishlar, juda ko'plab savollar berilyapti. Bizda hozir Xalq ta'limi vazirligini vakillari ham, Zakovat klubi vakillari o'tib chiqdi. Ular yoshlarimiz tomonidan berilgan barcha savollarga javob beramiz. Iltimos Ravshan, ketma-ketlikda yoshlarimizni ulab bering, ularning savollariga qisqa lo'nda qilib javob beraylik, iltimos. Azim Hazrat Quluch, shu o'rinda mana Muzrobod tumanida joylashgan Muzrobod tuman kasb hunar maktabida yoshlar bilan ishlash bo'yicha direktor o'rinbosari savol bilan murojaat qilgan ekanlar. Bu savollarni Telegram orqali yuborib, iltimos, o'sha taklifimni inobatga olishingizni, bir o'qib eshittirishingizni so'rayman deb bir yozib yubordilar. Birinchi navbatda Zakovat intellektual o'yinini haqiqiy chin ma'nodagi intellektual o'yinga aylantirish va uning jozibasini oshirish uchun avvalo Zakovat intellektual o'yinini olib boruvchi ijodkor yoshlarni o'qitadigan markaz tashkil etishimiz kerak debdi. Sababiki xabarimiz bor, barcha joylarda xoh u maktab bo'lsin, xoh u professional ta'lim muassasasi bo'lsin, ushbu o'yin barcha joylarda o'tkazilmoqda. Masalaning bir jihati, ya'ni o'yindagi asosiy qahramon bu boshlovchidir. Buning negizida esa haqiqiy o'yinni chiroyli va jozibadorligini oshirish uchun Zakovat intellektual o'yini olib boruvchi boshlovchilar markazini ochishimiz va har bir hududda bu bo'yicha master-klasslar tashkil etishimiz kerak bo'ladi deb o'zlarining takliflarini bildirib yubordilar. Bu taklif bo'yicha marhamat, bizda Zakovat intellektual klubini ijrochi direktori Hayatullakiga so'z bersak, Hayatullaki, o'zingizni aynan bu murojaatchimizga o'zingizni taklifiga munosabatingizni bildirsangiz. Rahmat. Rahmat. Albatta, bu bundan oldin mana Alisher Zafarovich aytib o'tdilar. Yo'riqnomadan tashqari qanaqadir amaliy tarzda yordam berish. Bu misol uchun mana Odilni qilgan ishlari ham aynan bunga misol bo'lishi mumkin. Ya'ni master-klass hamda o'yin o'yin o'tkazib, o'yinni shu master-klass ko'rinishida tashkil etish. Albatta, shunday master-klasslarni turli viloyatlarda ham tashkil qilishimiz mumkin. Buni ustida albatta biz qanaqadir dastur ishlab chiqamiz va bu dastur asosida shu master-klasslar bo'lar, bundan tashqari qanaqadir yana boshqa yo'riqnomalar bo'lar. Albatta, bu bilan bo'lishamiz va hammaga maksimal darajada yetkazishga harakat qilamiz. Bu bizada aynan o'zimiz uchun belgilab qo'ydik, keyingi maqsadlarimizdan biri. Rahmat Hayatullaga. Rahmat Hayatullaga. Jamshid aka Nazarov, siz bergan taklif bo'yicha mana bizni Zakovat intellektual klubini ijrochi direktori o'zining munosabatlarini bildirdi. Albatta, bu masala bo'yicha biz hamkorlikda ishni olib boramiz va joylarda, hududlarda o'quv seminar tarzida o'sha aynan iqtidorli yoshlarni saralab, ularni ichidan aynan boshlovchilikka o'sha savollarni o'qitishga bo'lgan qobiliyatli yoshlarni saralab, ularni tayyorlash bo'yicha ham siz bilan, siz taklifingiz asosida siz bilan hamkorlikda bu ishlarni yo'lga qo'yamiz. Marhamat qilib ketma-ket
Ravshan marhamat, savolni beradigan yoshlarimizga so'z beraylik. Assalomu alaykum. Xizmatga Zarina Akramova degan qiz tinimsiz yozgan ekan, 11 ta xabar jo'natgan, so'z bering deb. Mana so'z berdim. Telefonni yopib gapirsalar bo'ladi. Zarina Akramova, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Men Farg'ona Politexnika instituti akademik litsey 1-kurs talabasi hisoblanaman. Zarina Akramova, mikrofoningizni yoqib gapirishingiz mumkin. Savolingizni, murojaatingizni yuborishingiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Men Farg'ona Politexnika instituti akademik litseyi 1-kurs talabasi hisoblanaman. Mani taklifim bor edi. Taklifim shunday iboratki, maktablarda, umuman akademik litseylarda zakovat o'yinlarini tashkil etishda yoshlarni yanada chuqurroq qiziqtirish uchun, qiziqtirish maqsadida, ya'ni zakovat o'yinidan beriladigan sovrinli yutuqlar uchun bilamiz unchalik yoshlar qiziqishadi, shu sababli ham o'zlarini yo'nalishi bo'yicha qandaydir o'qishlariga ligotami qo'shib berish, ballar qo'shib berishimi, sovrinlarga shunaqangi o'rinlarni tashkil qilsak qilsanglar bo'ladimi? Zarina Akramova, agar bizi mas'ullarimiz, mutaxassislarimiz eshitayotgan bo'lsa, men Zarina Akramovani savollariga javob bersam, bu takliflari albatta prezidentimiz qarorida aks etgan. Men bu ushbu ovozli suhbatimizni boshida ham bu haqda gapirib o'tgan edim. Men bitta masalani aytmoqchiman. Demak, aynan qarorni 4-bandida shunday vazifa belgilangan. 2022 hamda 2023 o'quv yildan boshlab intellektual o'yinlarning respublika bosqichida g'olib bo'lgan o'quvchilar uchun, maktab o'quvchilari uchun hamda oliy ta'lim muassasalari talabalari uchun har oyda zakovat stipendiyasi berib boriladi. Bu davlat byudjetidan Yoshlar ishlari agentligiga ajratilgan mablag'lar hisobidan moliyalashtiriladi. Bu siz aytgan bitta zakovat stipendiyasini namunasi. Endi ikkinchi taklifingiz bo'yicha shuni aytmoqchimanki, ya'ni tashkiliy qo'mita prezident qarori bilan tashkiliy qo'mita tasdiqlangan, tashkiliy qo'mitaning raisi prezident maslahatchisi Abduvohidov hisoblanadi. Ularning tavsiyasiga ko'ra, intellektual o'yinlarning respublika bosqichida g'olib va sovrindor bo'lgan. Bu degani ham birinchi o'rinda olgan va ikkinchi, uchinchi o'rinda olgan umumiy o'rta ta'lim maktablarining jamoalarini, a'zolarini, ya'ni o'quvchilarini undan keyingi bosqichga, ya'ni o'rta maxsus yoki professional ta'lim muassasalariga yoki oliy ta'lim muassasasiga shu bazaviy to'lov kontrakt asosida imtihon sinovlarisiz qabul qilinishi belgilangan. Bu siz bergan takliflar bizda amalda. Va bu 2022-2023 yildan boshlab to'g'rirog'i amaliyotga joriy etiladi. Bu narsa belgilab berilgan va albatta sizni qiziqtirgan taklif boshqalarni ham qiziqtirayotgan bo'lishi mumkin. Boshqalar ham bu haqida xabar topgan yaxshi bo'ldi. Rahmat savolingiz va taklifingiz uchun. Marhamat qilib keyingi. Yana bitta savolim bor edi, maylimi? Savollaringizni guruhda yozib qoldiring. Bizda odam ishtirok etyapti, hammaga navbat berish kerak. Guruhda yozib qoldiring, Alisher Sodiqov guruhi ustida. Ha. Islom Ming Ziyayev so'z so'ragan ekanlar, marhamat. Assalomu alaykum ovoz chat ishtirokchilari va meni savolim va takliflarim shundan iborat ediki, bizning maktabimiz, men hozirda Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumani maktabida ijodiy madaniy targ'ibotchi bo'lib faoliyat yuritaman va hozirda zakovat koordinatoriman. Meni savolim shundan iboratki, bizning maktabimiz eski maktab bo'lib, hozirda zakovat nimasi uchun bizda zallar ham, aktivni zal ham mavjud emas. Kattaroq auditoriya ham aytarli darajada yo'qda. Shuning uchun bizda hozir 7-sinfdan to 11-sinfgacha bo'lgan zakovat klubi a'zolarini bir vaqtning o'zida nimani to'garakni o'tishni imkoniyati bo'lmayapti. Shu sababli biz nima qilsak bo'ladi? Yo ochiq havoda
o'tsak ham bo'laveradimi degan savolim bor edi. Taklifim shundan iborat ediki, bizda hozir mahallada yetakchimiz bilan birgalikda shu paytgacha 3 marotaba nimani o'tkazdik? Zakovat o'yinlarini. Taklifim mahallada imkoniyati cheklangan yoshlar bilan ham zakovat o'yinlarini tashkil qilsak bo'ladimi degan taklif bilan chiqayotgan edim. Shu savolim shulardan, taklifim shulardan iborat edi. Rahmat, savol uchun Islom Mingziyayev. Birinchi savolingiz bo'yicha biz hozir bizda hozir yoshlar ishlari agentligini hududiy boshqarma boshliqlari ham ushbu ovozli suhbatda ishtirok etishyapti. Surxondaryo viloyatida hududiy boshqarma boshlig'i Jamshid aka Choriyev tumanlardan Umidillarga uzilib qoldi ovozingiz. Islom, eshityapsizmi mani? Eshityapman. Men sizning savolingizga javob beraman. Agarda sharoit bo'lmaydigan bo'lsa, nimada siz bemalol ochiq havoda ham o'tkazishingiz mumkin. Men bizning mahalladagi yetakchimiz bilan birgalikda hatto o'sha mahalla hududida joylashgan to'yxonalarni yoki bo'lmasam kattaroq bir obyektdan bemalol gaplashib, mahalladagi yetakchilarimiz sizga yordam berishadi va o'zi ham yordam berishayotgan bo'lsa kerak. Va ular bilan birgalikda xohlagan obyektingizni o'tkazsangiz bo'ladi. Masalan, chunki hozir endi bu yog'i yoz, issiq, maktabda ozgina bir foyesi bo'lsa, foyesiga ham hisob-kitob chiqarib o'tkazsangiz bo'ladi. Agar yoshlarimiz qiziquvchi yoshlarimiz ko'p bo'ladigan bo'lsa, undan muammo yo'q. Ikkinchi savolingizga keladigan bo'lsak, ikkinchi savolingizga mana hozir biz Hayotulla akaga so'z bersam, Hayotulla aka marhamat. Shu savolga aniqlik kiritib ketadik. Juda ko'plab savollar bo'lyapti. Imkoniyat cheklangan yoshlar o'rtasida ham o'tkazsak bo'ladimi deganda, u qanaqa tartibda bo'ladi? Marhamat aytdilar. Ha, albatta, juda ham bir aktual bo'lgan mavzuni ko'tardingiz. Endi imkoniyat cheklangan deganda qanaqa cheklangan ligini ham inobatga olish kerak. Misol uchun zakovat klubida ham aytaylik, bizda imkoniyati cheklangan degan qanaqadir cheklovlar yo'q, ya'ni farqi yo'q. Agar kimdir o'ynashni xohlasa, bemalol tengma-teng imkoniyati cheklanmagan yoshlar bilan umuman hech qanaqa diskriminatsiyasiz, hech qanaqa ajratishsiz bemalol qatnashish mumkin bo'ladi. Chunki bu o'yinda qanaqadir jismoniy harakatlar, jismoniy zo'riqish kerak emas. Ya'ni aqli butun bo'lsa, bo'ldi. Ya'ni shu imkoniyat qanaqasi cheklangan? Aytaylik, ko'rish qobiliyatimi yoki qo'l, oyoq, jismoniy qanaqadir qobiliyatlari biroz cheklangan bo'lishi mumkin. Bu hech qanaqasiga aqliy faoliyatga, ya'ni shu bu o'yinni o'ynash uchun kerakli bo'lgan qanaqadir imkoniyatlarga cheklov o'rnatmaydi. Ya'ni ajratish bu yerda shart emas. Hamma bilan birgalikda bemalol o'ynashligi mumkin bo'ladi xohlagan jamoasida. Bu tomondan olib qaraganda zakovat umuman eng demokratik, eng hammabop o'yinlardan biri hisoblanadi. Rahmat hayotlarga. Endi yoshlarimizga iltimos bo'lardi, Ravshan, yana bir iltimosimiz bo'lardi. Endi savollarni iloji boricha vaqt olmasdan qisqa-qisqa qilib beraylik, iltimos. Qisqa savol beraylik, biz ham tez-tez javob beramiz, shunda ko'proq yoshlarimizga imkoniyat yaratishga imkoniyatimiz bo'ladi. Bizda 10-15 daqiqa vaqtimiz bor, iltimos ko'proq savol beringlar, ko'proq javob beraylik. Marhamat Ravshan. Rizqini so, opam so'z so'raganlar, marhamat. Marhamat to'xtang. Ovozli chatchilari. Xo'p, mening savolim shundan iboratki, men Namangan viloyati Yangi Namangan tumani 39-chi maktabda boshlang'ich sinf o'qituvchisiman. Mana shu zakovat o'yiniga boshlovchi sifatida meni tanlab qo'yishibdi. Xo'p, bizning maktab oddiy o'zbek maktablariga qaraganda vaziyati biroz og'irroq maktab, chunki bizda 90-95% o'quvchilar soni lo'li millat vakillari hisoblanadi. Bularni biz arang-arang maktabga zo'rg'a jalb qilamiz. Endi zakovat o'yiniga jalb qilish uchun ozgina amaliy yordam berishingizni so'rayman. Ishchi guruh kelib qandaydir mukofot bor, sovrin bor deb tushuntirish berishadimi?
shu o'xshagan amaliy yordam berishingizni so'rgan bo'lardim. Keyin o'qituvchilar o'rtasida avvalo birinchi 2-3 martasini ko'rsatib bersam bo'ladimi mana shu zakovat o'yinini tashkil qilib o'quvchilardan oldin? Rahsin opa, albatta o'qituvchilar o'rtasida siz zakovat o'yinini o'quvchilar uchun bir namuna sifatida o'zingizlar ishtirok etib, o'zingizlar shu tanlovni tashkil etib o'quvchilarga ko'rsatib berishingiz mumkin bo'ladi. Bunda hech qanday muammo yo'q. Birinchi savolingizga, taklifingizga qaytadigan bo'lsak, siz aynan o'sha turli millat vakillari tahsil oladigan maktabligi va ularni qiziqtirish masalasi bo'yicha murojaat qilyapsiz. Birinchi galda bu masalaga o'zingiz qiziqib, ya'ni biz hozir yuqorida aytib o'tdikki, shuncha berilayotgan imkoniyatlar. Birinchi navbatda men agar sizga hozir Telegramdan yozib yuborsangiz, men prezident qarorini tashlab beraman va o'sha qarorda sizga belgilab aynan o'sha zakovat intellektual o'yinda ishtirok etib, qandaydir natijaga erishsa qanday imtiyozlar beradi? Mana men hozir bittasini aytdim, zakovat stipendiyasi berilishi yoki o'sha o'qishga kirishda imtiyoz berilishi yoki boshqa imtiyozlar kadr zaxirasiga kiritilishi va boshqa imtiyozlar, juda ko'p imtiyozlar. Bu birinchi masala. Buni o'zingiz yoshlarimizga tushuntirishingiz mumkin bo'ladi. Bu bir. Ikkinchi masala, aynan maktabingiz joylashgan mahallada yoshlar yetakchisi bor. Bizi, ya'ni yoshlar ishlar agentligini eng quyi tizimdagi xizmatchisi, xodimi hisoblanadi. Biz hozir mahallangizni qaysi mahallaga tegishsiz, mahallangizni ayting? Namangan viloyati. Umidilla aka, ruxsat bersangiz, Rizqirisot To'rayeva, siz bitta ish qiling, hozir Umidilla akaga Telegramda yozib yuboring. Biz hozir bugun Namangan viloyati boshqarmasida, bizni ta'lim bo'yicha boshqarmada mutaxassisimiz bor. Shu boshqarma mutaxassisiga topshiriq beramiz. Ertaga yoki mana dushanba kuni sizni maktabingizga boradi, siz bilan uchrashib, telefon nomeringizni qoldirasiz. Va siz o'quvchilaringizni yig'ib berasiz, o'quvchilaringizga hamma masalani tushuntirib beradi. Hamma imtiyozlar, hamma anaqa to'g'risida tushuntirish beradi o'sha bolalarga, hammasiga. Shuna qilsak bo'ladimi? Faqat sizdan iltimos bo'ladi, kontaktlaringizni biz Umidillakiga yoki menga Telegramga yozib jo'natib olsangiz, biz mana shunaqa topshiriq beramiz va shunaqa qilib tashkillashtirib beramiz. Xo'p, katta rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Yana savollar, marhamat. Azbek Abdullayevga so'z beraman. Oybek Toshniyozovga ham mikrofoni yoqilgan, o'zidan yoqib gapirsalar bo'ladi. Oybek Toshniyozov. Kamola Otaboyevaga ham so'z berildi, marhamat. Iltimos, ism familiyalaringiz o'qilganda mikrofon o'zlaringizdan yoqib gapiringlar, savollaringizni beringlar. Kamola Otaboyeva, mikrofoningizni yoqib gapirishingiz mumkin, takliflaringiz, murojaatlaringizni aytishingiz mumkin. Mamat va Dilnoraxonga so'z berildi, marhamat. Mamat va Dilnoraxon, marhamat, so'ragan ekansiz. Assalomu alaykum. Ovozim boryaptimi? Eshitilyapti, Dilnoraxon. Marhamat. Meni savol va takliflarim bor. Hozir kommentariyada o'qidim. Uzr, bu ovozli suhbatga bugun ozgina kechroq kirdim. Balki bu savolim takrorlangandir. Hozir mana zakovat o'yinlari o'tkazilmayapti, deyilyapti tepada ham yoki haligi har bir hududda yoshlar va insonlar o'rtasida rejalashtirilyapti. Mana shu zakovat o'yinlarini ustidan boshqaradigan bitta tizim bormi hozir, dastur bormi? Keyin shu bilan birgalikda asosan moddiy tomonga borib taqalyapti ko'p narsa. Rag'batlantirishsiz hech qachon intilish bo'lmaydi. Keyin shu taraflama so'ralyapti, bizga yordam bering, yordam bering deyilyapti. Mana shunga ma'lum bir e'tibor bersak, ba'zi bir birlashmalarga yoki emasak korxonalar hamkorlik qilishadi yoki o'zlari moddiy yordamni berishadi. Shu tomonlarni ham o'ylab ko'rsak bo'ladimi? Masalan, qaysidir ko'ngillilar bo'lsa, shu zakovat bo'yicha o'zlarini
saxiylik qilishadimi yoki e'tiborni qaratishadimi, shu rag'batlantirishga hissiyotni qilsa bo'ladimi? Mamatova Dilnoraxon, savolingiz tushunarli, taklifingiz tushunarli. Sizni haqiqatdan ham kechikirganligingiz ma'lum bo'ldi. Albatta, zakovat intellektual o'yinini tashkil etish bilan bog'liq respublika darajasida uni tashkil etish bilan bog'liq tashkilot idoralar bor. Bu yoshlar ishlari agentligi hamda zakovat intellektual klubi, shu bilan birgalikda bu maktablar o'rtasida bo'layotgani uchun yoshlar o'quvchilar o'rtasida Xalq ta'lim vazirligi bilan hamkorlikda tashkil etiladi va uni albatta zakovat intellektual o'yinini har bir bosqichi bo'yicha o'zining mukofotlari bor. Bu bo'yicha tartib ishlab chiqilyapti. Tartib ishlab chiqilgandan keyin bu haqda ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda kerak bo'lsa o'sha Xalq ta'limi vazirligi orqali tizimdagi barcha maktablarga tartibi va o'yin bosqichlari, mukofotlari, rag'batlantirishlar haqida qo'shimcha ma'lumotlar yetib boradi. Marhamat, savol tushunarli, javob tushunarli bo'lsa, biz boshqa. Demak, hozir mana shu tizim ustidan nazorat qiladigan tizim ham yo'lga qo'yilgan-a? Albatta. Shunga marhamat, so'z berildi, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ovozli chat ishtirokchilari, avvalambor rahmat. Ko'p vaqtingizni olmayman, Nurafshon shahridanman. Bitta savol qiziqtiryapti. Mana biz Zakovat klubini koordinatorlarimiz maktablardagi. Bizni maktab o'quvchilariga ruxsat beryapsizlar mahalla nomidan ham qatnashishga. U bo'yicha misol uchun yosh cheklovi bormi? Ikkinchi savoli, Zakovat klubini koordinatori o'zi yashayotgan mahalladan ham ishtirok etsa bo'ladimi? Bu hozir savolingiz bo'yicha birinchi savol bo'yicha men javob beraman. Ikkinchi savol bo'yicha Hayatilla aka, aynan Zakovat klubini koordinatorlari ishtiroki bo'yicha siz tayyorlanib tursangiz, demak, mahallada turib maktab o'quvchisi ishtirok etishi mumkin. Demak, u mahallada yashaydigan mahallasi bo'yicha yoshlar yetakchisiga hozir Telegram bot ishlab chiqilyapti. Telegram bot orqali ariza qoldiradi va mahalla yetakchisi bu ro'yxatlar taqdim etilgandan keyin va bitta jamoa bo'lib turib mahallani nomidan ishtirok etishi mumkin bo'ladi. Albatta, mahalladan ishtirok etadigan yoshga chegara bor. Bu 30 yosh deb hozir belgilangan. 30, ya'ni 31 ga to'lmagan, 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar ishtirok etishi mumkin. Hozir faqat aynan shu jamoani tarkibida ishtirok etadigan yoshlar soni 6 talik uchun balkim bittasiga yoshini nuqtai nazardan istisno tariqasi berilishi ko'p chiqilyapti. Bu bo'yicha ham yakuniy qaror mana shu hafta yakunlanadi va keyingi haftadan bu haqda ma'lumotlar olishingiz mumkin bo'ladi. Va ikkinchi savolga Hayatbek, ya'ni zakovat koordinatori ham mahalladan turib ishtirok etishi mumkinmi jamoa tarkibida degan savolga marhamat javob bersangiz. Endi koordinator deganda qaysi koordinatorlar nazarda tutilayotgani ham muhim. Maktablardagi koordinatorlar o'zini mahallasida ishtirok etishi. Xuddi shunday. Mahalladagi koordinatorlarni maktablardagi koordinatorlarni faoliyati mahalladagi o'yin bilan bog'liq emas. Bu yerda boshqa koordinatorlar albatta o'zini mahallasida mahalla fuqarosi sifatida ishtirok etishi mumkin. Ya'ni shu mahalladagi koordinator o'zi ishtirok eta olmaydi, chunki uni qo'lida savollar bo'ladi. Lekin maktabda o'yinni o'tkazgan odam o'zini uyiga kelgandan keyin mahallasida bemalol qatnashishi mumkin, chunki bu mahallani savollariga maktabdagi koordinator hech qanaqa aloqasi bo'lmaydi. Rahmat kattakon. Unda zakovat u katta harakatga aylanadi. Juda ham xursandman, rahmat. Marhamat, savollar bo'lsa, Ravshan. So'zga chiquvchilar. Akrom Boltayevga ham so'z berildi, marhamat. So'z berilganlar. Arslon Boltayev, marhamat. Assalomu alaykum, savoqlaringiz yaxshimi? Mening savolim shundan iboratki, yaqinda oxirgi 3 ta savolni eshitamiz, 3 ta savolga javob beramiz. 5 daqiqa vaqtimiz bor. 5 daqiqada ovozli suhbatimizni yakunlaymiz. 3 ta savolga javob berishga vaqtimiz bor. Rahmat. Qo'shimcha qilaman, agar savol taklifing bo'lsa, Asher Sadullayev guruhida yozib qoldirsalaring ham bo'ladi bemalol. Marhamat, Arslon Boltayev, davom ettiring. Mening savolim shunday ibaratki, yaqinda bizning maktabda maktab o'quvchilari o'rtasida
repetisyon zekat oyunları bulup ötü. Şunu esasi baskıcı, respublika baskıcı ete bulup ötü edeyken, şu boyutu başlangıç vaktakıda malumat bir alasılar mı menge? Arslan Boltayev, respublika, yani yakında otkazılgen zakovat baskıcı boyutu bunu mektep mamuriyatıdan soruyorsunuz. Lekin respublika derecesi de, respublika turnirde derecesi de otkazılgen zakovat intellektual oyunu sentyabr ayından başlanadı. Bu hafta koşumça malumatlar verip boramız. Bu hafta haber topasız albatta. Ki eğer yani şu turnir hakkında malumat almak için siz bana telegramımı yazıp koysanız ben sizge kıskara kılıp yazıp çüntürüp veremem. Başkalarda vaktin olması için çünkü yukarıda bu hafta çüntürüp ettik. Rahmat. Marhamat, keyingi iştirakçı. Kim sözge çıkmakçı? Student Allayarov degan iştirakçı ham bir necha kundan beri qatnashib edi. Marhamat, ularga so'z berildi. Allayarov, foydalanuvchi, marhamat. Mikrofoningizni yoqib gapiring, Allayarov. Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum, eshitilyapti, gapiravering. Tahsinsizlar. Baroq gapiring faqat, iltimos. Gapiring, eshityapsiz. Men bir taklifim bor edi-da. Marhamat. Shu zakovat bo'yicha bizlar hozir Xorazmda Xiva shahrida institut ochilgan ma'lum nomdagi Adolat oliy ta'limida o'qiymiz. Bizlar talabalarimiz ko'p vaqti ikki seminarda bo'ladi. Bo'sh vaqtimiz ko'rchi o'tadi deb hisoblayapmiz hozirgi kunda. Endi ochig'ini aytayapman. Ko'pchilik o'g'il bolalarimiz Qo'shko'prik tumanida obshtada turadi. Shu obshtamizda Zakovat intellektual o'yinini tashkil etsak. Rahmat, savolingiz uchun, taklifingiz uchun. Hech qanaqangi muammo yo'q. Yotoqxonada ham o'tkazsa bo'ladi, oliy ta'lim muassasasini o'zida o'tkazsa ham bo'ladi. Buni qo'llab-quvvatlaymiz va oliy ta'lim har bir oliy ta'lim muassasalarida koordinatorlar faoliyat yo'lga qo'yilyapti. Mana shu koordinatorlar orqali uni tashkil etib borishingiz mumkin bo'ladi. Muammo yo'q. Ravshan, marhamat, yana savollarga. Fatima Dehqonovaga so'z berildi, marhamat. Yotoqxonada tashkil etadigan. Fatima Dehqonova, marhamat. Assalomu alaykum. Men Payariq tumanidan Doshoz mahalla yoshlar yetakchisiman. Savolim shundan iboratki, bizda mahallalar o'rtasida zakovat o'yini boshlandi, bo'lib o'tyapti, lekin bitta muammo. Bizlarda faqat ikkitasi uyushgan yosh, qolgan uyushmagan yoshga mumkin deyilgan edi. Ana shunda lekin mahallamiz biz olib chiqamiz, respublikagacha chiqamiz degan yoshlarimiz ko'p. Barchasi uyushgan yoshlar bo'lishi mumkin deb savol berayotdim. Sektor kesimiga chiqayotganda. Endi Fatima opa, Fatima Dehqonova, siz savolingiz bo'yicha savolingizga quyidagicha javob beraman. Endi hozir o'tkazilayotgan zakovat intellektual o'yini bo'yicha mahallada kim o'tkazayotgan bo'lsa, o'sha insonga murojaat, mas'ulga murojaat qilganingiz ma'qul bo'ladi. Chunki uni o'yinni o'tkazish tartibi, qoidalari haqida ularda ko'proq ma'lumot bo'ladi. Biz o'tkazmoqchi bo'lgan mahallalardagi zakovat intellektual o'yini bo'yicha unda uyushgan-uyushmagan degan cheklov yo'q. Kim ishtirok ariza bilan murojaat qilsa, u ishtirok etishi mumkin va shunday tartibda amalga oshiriladi. Rahmat. Rahmat. Marhamat. Sevara Berdiyevaga so'z berildi, marhamat. Sevara Berdiyeva. Sevara Berdiyeva eshitilyapmi? Mikrofoningizni yoqib gapiring. Ravshan, yana boshqa Jasur Rasulovga ham so'z berildi, marhamat. Jasur Rasulov. Marhamat, Jasur Rasulov.
savollar juda ham ko'p, tezroq savollarni beringlar, vaqtimiz chegaralangan, iltimos. Mahliyo Qurbon Axunovaga ham so'z berildi, marhamat Mahliyo. Mahliyo Qurbon Axunova. Mikrofonni bosib gapirishingiz mumkin, mikrofonni bosib gapirishingiz mumkin. Assalomu alaykum hurmatli tadbir tashkilotchilari. Assalomu alaykum. Farruh Sunnatovga ham so'z berildi, marhamat. Bitta-bitta gapiringlar, iltimos. Mahliyo Qurbon Axunova gapiring. Mahliyo Qurbon Axunova. Assalomu alaykum. Bitta savol bor edi. Marhamat. Bering. Ana men boshqa mahalladagi maktabda o'qiyman-da. Men hozir zakovat bo'lib o'tyapti. Men o'sha mahalla nomidan qatnashsam bo'ladimi? Siz o'zingiz mahallangiz nomidan qatnashasiz, boshqa mahallaning nomidan qatnasha olmaysiz, lekin ta'lim muassasasi jamoasida o'sha siz o'qiyotgan ta'lim muassasasi nomida ishtirok etishingiz mumkin bo'ladi. Aha, rahmat. Yana Jasur Rasulov gapiring sizdan, marhamat. Oybek boshni yozib, sizga ham so'z berilgan, marhamat, mikrofoningiz ochiq turibdi. Ravshan bo'lmasa boshqalarga so'z bering, boshqalarga. Umidlarga bir minut. Bizda ko'p savollar bo'ldi. Ayting, Odil Hamroyev. Asosiy savol, shu joylarga chiqqanimizda bitta savol bo'ldi. Ruxsat bersangiz, shuni bersam. Ayting. Shu joylarga borganimizda maktab koordinatorlari tomonidan qanaqa savollaringiz bo'lgan paytda o'sha bizani shtat olib beriladimi, imtiyoz, rag'batlantirish haqida savollar berildi bizaga. Bugungi ovozli chatda tinglashini, bu bo'yicha javoblar berilishini haqida javob qaytarganingizda shu bo'yicha javob berilasizmi? Rahmat, Obdaka rahmat. Ulug'bek aka Haydarov ham ishtirok etyaptilar, mana Xalq ta'limi vazirligi bo'lim boshlig'i. Ularga marhamat shu savolga javob bering, Ulug'bek aka. Bu assalomu alaykum hurmatli audiochat ishtirokchilari. Azim aka, men bor uzr so'rayman, tashqariga chiqib ketib qolgandim. Agar mumkin bo'lsa, savolni qaytarib olasiz. Savol shunaqa bo'layaptiki, maktab koordinatorlariga pul beriladimi va rag'batlantirish tizimi bo'ladimi degan savol berilyapti. Xo'p, demak, boshida bizni Xalq ta'limi vaziri o'rinbosari Obidjon To'rajonovich ham aytib o'tdilar. Birinchi navbatda mana shu prezidentni 96-yillik qarori chiqqandan keyin Xalq ta'limi vazirligini demak o'sha qarorda belgilangan topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida shu buyrug'imiz chiqqan Xalq ta'limi vazirligini. Bu yerda o'sha buyruqda birinchi navbatda o'sha biriktirilgan o'sha koordinator etib tayinlangan demak bizni koordinatorlarimizga o'sha mehnatga haq to'lash fondini 50% miqdorida bir martalik ustama to'lab beriladi. Ya'ni o'sha maktabdagi direktor jamg'armasi hisobidan o'sha bir oylik mehnatga haq to'lash fondini 50% miqdorida ustama beriladi. Buni buyruqda ham nazarda tutilgan va bu demak umumiy o'rta ta'lim muassasalariga yetkazilgan. Rahmat Ulug'bek aka, marhamat, yana savollar bo'lsa marhamat. Menimcha o'ylaymanki, savolga berilgan javob qoniqarli bo'ldi. Marhamat, qo'shimcha savol bo'ladigan bo'lsa marhamat. Nargiza Sharopovaga ham so'z berilgan, marhamat. Nargiza Sharopova, marhamat. Tinglovchilarimizga shu narsani ta'kidlab o'tmoqchi edimki, agar kimdadir qandaydir savol qiziqtirayotgan bo'lsa, qiynayotgan bo'lsa, marhamat qilib shu Telegram kanalda Telegramda Umidullayev Alisher Sadullayevni
guruhi bor. Umidul akas, salomat. Labbay. Assalomu alaykum. Sizga ko'p do'stlar menga aytayapti, savollarimga javob bering deb. Men qisqacha izohladagi savollarga javob berishga harakat qilaman. To'g'risi hozir parallel ravishda yana bitta ish yakunlash to'g'ri keldi. Mana misol uchun Turdiyev Jamshid yozyaptilar, koordinatorga ham moddiy rag'bat bormi maktablarda aynan? Bo'lsa, uni nazoratini kim qiladi? Direktor jamg'armasi summa ajratish juda qiyin masaladir. Shuni nazorat qiladigan tizim bormi? Rag'batlantirishga joyiga e'tibor shuni ta'minlaydigan. Xo'p, koordinatorni rag'batlantirish bo'yicha biz tizim o'ylaymiz, lekin birinchi o'rinda tizimni yo'lga qo'yib olaylik. Hali yo'q narsa haqida gapiryapmiz. Mana endi boshlanib, ishimiz tizimli yo'lga qo'yilsin, biz muhtaram prezidentimizga, davlatimiz rahbariga taklif kiritamiz sizlar nomingizlarga. Mana shunaqa maktablarda 10 mingta maktabda yetakchilar, koordinatorlar tizim yaratmoqchi, bularni ham moddiy rag'batlantirish bo'yicha topshiriq bersangiz. Shu byudjetdan qanaqadir mablag' ajratilishimi yoki xalq ta'limining mas'ul vazifasini qanaqadir bir qaror bilan nimadir ma'lum belgilashga yordam beringsek, davlatimiz rahbari bizga buni topshirib bersalar, amalga oshiramiz. Bu juda katta summa. Baribir prezidentimiz bilan maslahatlashib, buni prezidentimizdan so'raymiz. Lekin taklif albatta o'rinli. Eng yaxshi koordinator rag'batlantirish tizimini yo'lga qo'yamiz. Ularni qo'llab-quvvatlash tizimini yo'lga qo'yamiz. Mana shu narsalar bo'ladi demoqchiman. Xo'p, endi bu tashkillashtir Nazarov yozyaptilar. Bu tashkillashtirilgan chatda hech kim savolingizni eshita olmasa kerak. Navbat kelaman deguncha tugatishadi. Yoshlar kunini tashkil qilsa bo'ladimi haftada yoki bir oyda bir marta? Albatta, har kuni men Nazarov, men har kun ochiqman. Mana hozir sizni savolingizni o'qib beryapman. Bemalol menga yozing. U misol uchun kun bo'lishi shart emas. Har doim qachon bo'lgan bunaqa, hozir kimdir bitta qishloqdan turib menga murojaat qilyapti. Juda ko'p yoshlar hozir meni yozyapti shaxsiyimga. Men shu qishloq odamman. Menga yordam bering. Men tashkil qilmoqchiman. Men bu mahalladaman. Menga yordam bering. 10 mingta mahallada bular yoshlar bilan muloqot qilish, hammasi bilan doimiy ravishda aloqada bo'lish oson ish emas, lekin butun jamoamiz bilan biz shuni harakat qilyapmiz. Mana sizlar ham yozyapsizlar. Shuning uchun men tanqidiymi u ijobiymi, hamma izohlarni o'qib chiqishga harakat qilyapman. Nargiza Sharopova aytayaptilar. Xo'p, assalomu alaykum. Men Sharopova Nargiza, Namangan davlat universiteti 3-bosqich talabasiman. Zakovat o'yinlari o'tirmaga alohida kun, mufiylar uchun alohida kun ajratiladimi yoki barcha muassasalar uchun bir kunga bo'lib o'tadi? Men hozir ikkita tomondan ham qatnashmoqchi edim. Nargiza, buni hali biz qarorini chiqarmadik. Albatta, buni qarorini ham chiqaramiz. Birinchi tizim yo'lga qo'yaylik, qani biz kuzatamiz. Qanaqa qilsak to'g'ri bo'ladi? Bir kunga qo'yamizmi yoki har xil kunlarga qo'yamizmi? Bu ham misol uchun bir masala, lekin biz o'yladikki, bilasizmi, zakovat deganda insonlar qon-qoniga singib ketish kerakki, bugun zakovat bor deganda qo'shnimiz ham bilishi kerak, qarindoshlarimiz ham haqiqatdan shu juma kuni kechki payt yoki payshanba kuni obeddan keyin zakovat boran yoki misol uchun mana shu kuni aytaylik mahallada obeddan keyin zakovat bo'ladi, maktabda ham zakovat bo'ladi, oliy ta'limda ham zakovat bo'ladi degan g'oyani ham o'ylayapmiz. Endi ko'ramiz, qani bular hammasi hozircha fikr g'oyalar, lekin hammasini birman bir tajribadan o'tkazib ko'rish niyatimiz bor. Izzat Yoqubov, Yangi bozor, Yangi yop MFYdan ham yozyaptilar mana. Zakovat o'yinini qayerda tashkil qilmoqchi bo'lsa, o'sha joyning bilim saviyasidan kelib chiqib, qiziqarli ko'proq mantiqli savollarni tashkil qilsa. Albatta. Savollar bo'yicha alohida biz tizim qilamiz deb aytdim. Mahalla koordinatori bo'lish uchun 18 yoshdan mahalla koordinatori bo'lish shart emas, volontyor bo'lsangiz bo'ladi, mahallada yosh yetakchi koordinator bo'ladi. Biz bu uchun alohida hali ro'yxat ham ochamiz zakovat bo'yicha volontyorlarga. Yangi tizim ishlayapti, mana Xushinbek, Xudoyberdiyev, zakovat elementi, mana Hayotullaki, hammalar birga ishlashyapti. Buni ham inobatga olib ketamiz. Endi yana savol bo'lyapti. Assalomu alaykum barchaga. Maktablarda faqat o'qituvchilar o'rtasida bo'ladi zakovat. Faqat o'quvchilar o'rtasida. Maktab o'qituvchilar jamoasi. Juda yaxshi taklif. Maktab o'qituvchilar jamoasini ham shakllantiramiz. Buni ham o'ylaymiz. Chunki yosh bular ham bor, maktablarda ham o'qituvchilar bilimli. O'qituvchilar o'rtasida ham tashkil qilamiz. Masala bo'lmaydi. Shohruh Saidmurod. Bu taklifni admin degan fuqaromiz berdilar, lekin ism familiyalarini yozmoqdilar. Shohruh Saidmurodov zakovat intellektual o'yinlarini tashkil etish masalasi bo'yicha boshlangan ovozli chatlarda so'z so'rab kelmoqda, lekin gapirishga so'z ola olmadim. Bu intellektual o'yinni Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani 31 maktabda 2016 yildan buyon o'tkazib kelamiz. Karantin vaqtida ham o'yinni tashkil etganmiz. Bu o'quv yilida ham davom etmoqda. Hozirda yarim final bosqichidamiz. Maktabimizda yuqori 8-11 sinf o'quvchilarining barchasini o'yinga qamrab olganmiz. Bironta o'quvchi yosh chetda qolib ketgani yo'q. Bu o'yin bo'yicha anchagina tajriba egamiz. Yuqoridan topshiriqlarni kutib o'tirganimiz yo'q. Shohruh aka, men akam bo'ladilar. Men 31 maktabda o'qiganman, Sharof Rashidov tumanida. Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani 31 maktab. Shohruh aka, men sizni yozganingizni eshitganimdan xursandman.
keyingi safar yozganingizni ko'rganimdan, o'qiganimdan xursandman. Keyingi safar albatta sizga so'z beramiz. Ishlaringizga shohruhga charchamang. Men ishonchim komil siz o'sha Sharof Rashid tumanidagi 31 maktabga juda jonkuyarlik bilan ko'p yangiliklar qilyapsiz. Ishlaringizga omad, sog'-salomat bo'ling. Assalomu alaykum Alshar Zafarovich. Uz ITF masalasi bo'yicha murojaat qilib ham chiqildim Bobur Mirzo. Intellektual turnirlar federatsiyasi adashmasam. Bobur o'rganib chiqamiz, men sizga aytaman buni. Mani hali ham undan xabarim bor, o'rganishlarim bor. Sizga hali alohida ma'loqiga chiqaman. Trenerlar federatsiyasi. Rahmat sizga. Tastanova yozyaptilar. Assalomu alaykum. Men Qibray tumanidanman. Bizdan nogiron ko'z ochish bor. Nogironlarga zakotimni qanday to'zilib bor. Nogironlik uchun alohida til qilish o'ylab ko'rish kerak. Bu yaxshi narsa. Bizda mana Sharofiddin aka Xoniyev degan bizani yoshlar o'sha tashkilotimiz vakili bor. Sharof akadan iltimos qilaman. Nogironlik uchun imkoniyat cheklangan yoshlarimiz uchun, nogironligi bor yoshlarimiz uchun alohida tizim yaratish bo'yicha. Rahmat sizga. Juda yaxshi taklif berdingiz. Men xayolimga kelmagan ekan. Qanaqa tashkil qilish bo'yicha o'ylamagan ekanmiz. Balkim hamkasblarim o'ylagan bo'lishi mumkin, lekin shaxsan men o'zim o'ylaganim yo'q edi. Nogironligi bor yoshlar o'rtasida qanaqa o'tkazish bo'yicha shu taklifingizdan keyin men albatta buni o'rganib chiqishga va'da beraman sizga. Rahmat. Dirshod Boboqulov, Navbahor tumani, Qo'qon mahalla OFI adashmasam. Zakovat o'yinining savollar bazasi bo'yicha ma'lum bir kitoblardan savol tuzish haqida o'quvchi yoshlarga e'lon qilinsa va shu kitoblar orasidan savollar tuzilsa, shunda o'quvchi kitob o'qish. Albatta, kitob o'qish uchun biz bu narsalarni e'lon qilamiz. Bunaqasini ham biz rejamizda bor. Alisher, birinchi turnirda, ya'ni maktabda bolalarga savollarni tashkillashtirish kerak. Islombek aka, assalomu alaykum. Rahmat taklif uchun. Xo'p. Bu yerga qoldirdim, ammo o'qilmadi, javob berilmadi. Shahzod bilmadim lekin nimaligini. Agar yozganingizda shu joyga taklifingiz, men o'qirdim albatta. Temur Iminov, assalomu alaykum. Bir iltimos edi, bor edi. Zakovatni o'tkazilishi bo'yicha tekshiruvchi komissiya tayinlansin, ya'ni rasmiy yuklash, hisobot topshirish kabi belgilar bo'lmasin. Mana shunaqa narsalar ishning sifatiga xalaqit qiladi. Juda ham og'riqli joydan ushlabsiz-da. Xalq ta'limidan Ulug'bek aka bormilar? Ulug'bek aka. Assalomu alaykum, Alisher Zafarovich. Va alaykum assalom. Hisobotlaymiz qilib. Yo'q, aslo yo'q. Hozir ruxsat bersangiz, bir ikkita savol bo'ldi, men endi javob bermoqchi bo'ldim. Biz o'sha mana Abdurasul aka bilan 4-mart kuni o'tkazdirganimizda ham shunaqa iltimos bo'lgandi. Xushnudbek Xudoyberdiyevdan shunaqa iltimos bo'ldi. Men hozir o'zimga belgilab oldim, aynan o'sha koordinatorlar masalasi bo'yicha kimidirni direktor buyrug'i yoki aytaylik, mana bu ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarini aytaylik bosim ostida emas, aynan o'zi initsiativa qilsin, men shu zakovat koordinatorini olaman, birinchi navbatda moddiy tomonini o'ylamagan holda albatta va shuni man qilaman degan narsani aytganmiz biz. Hech qanaqa bir hisobot so'rash yoki rasm yuklash bo'yicha biz hech qanaqa topshiriq yoki ko'rsatma bermaganmiz va bermaymiz ham. Boshqa gaplaringiz ham yo'qmi? Endi hozir Bahodir To'rajonovich boshlab shu birga kirdik, to'xtalib o'tdilar barcha narsalarga. Mana bu ustama bo'yicha ham o'sha o'zingiz aytib o'tdingiz, tizimga yo'lga qo'yish bo'yicha o'sha bizni buyrug'imizda nazarda tutib ketganmiz. O'sha bir martalik o'sha direktor jamg'armasidan moddiy rag'batlantirish masalasi bo'yicha. I mana hozir zakovat bilan o'sha grupp koordinatorlar bilan birga 14 ta hududdagi koordinatorlar bilan birga o'sha ishlarni tashkillab, ularni olgan uslubiy qo'llanmalarni hududga berib boryapmiz. Asosan o'shalar asosida o'tkazilyapti hozir zakovat nimalar. I seshanba kuni qo'shma dastur bilan belgilab berilgan o'sha har seshanba kuniga qo'yib berganmiz zakovat bo'yicha. I bu maktablarda hozir tashkil etib kelinmoqda hozir. Juda yaxshi. Rahmat Ulug'bek aka. Men nimaga o'zim savol berganim chidolmadim. Biz ham savollarimizga javob berishmayapti, qolib ketdik degan narsalarni yomon ko'raman. Shuning uchun men o'zim javob bermoqchiman. Keyin bitta yoshimizni takliflarini ko'rdimda, hozir yo'qotib qo'ydim. Ism familiyalar esimdan chiqib qoldi-yu, lekin ming rahmat shu gapni aytganingizga. Juda ham yaxshi bir fikr yozibsiz. Men ham hozir o'zim o'ylanib qoldim, to'g'risi buni o'qigandan keyin. O'ttiz yoshgacha qilmanglar, ommaviylik yo'qolib qoladi degan izoh o'qib qoldimda ko'zim tushib qoldi izohga. Kimligi esimdan chiqib qoldi. Agar iloji bo'lsa
Yana bir marta yozib oling, pastroqqa tushsa kerak, lekin tepadan qidirib topa olmayapman. Chatni ichini qopib ketdi. Lekin juda ham yaxshi taklif, 30 yoshgacha. Ha, mana. Demurod Ro'zmetov, iltimos 30 yosh degan cheklovni olib tashlanglar. Bu zakovatni ommaviyligini yo'qqa chiqaradi-ku. Bir tarafdan to'g'ri, chunki o'zi zakovat shunaqa ham yoshli o'ynaydi-da, juda ko'p misol uchun yoshi kattalarni ko'rmaysiz odatda. Menimcha ham olib tashlash kerak. O'ylab ko'ramiz, men bu narsani aktualligini hozir o'ylab o'zim ham o'ylanib qoldim. Albatta buni sizga aytamiz. Faxriddin Ikromov. Savollar qaysi manbadan olinadi? Ekspertlar kimlar? Kitobdan ham olinadimi yoki faqat mantiqiymi? Hayotda ham chiqmagan bo'lsa, agar qisqacha javob beraman desa, marhamat. Agar chiqqan bo'lsa, men o'zim javob beraman. Shu yerdaman. Albatta bundan oldingi chatlarda ham shunday savol bo'lgan edi. Javobimiz hali ham o'zgarmadi. Savollar mantiqiy bo'ladi. Qaysidir kitobdan bo'lishi mumkin yoki qaysidir hayotiy vaziyatdan bo'lishi mumkin. Qanaqadir konkret mana bu kitobdan bo'ladi degan cheklovimiz hech qachon bo'lmagan. Ya'ni savol asosiy qoidasi savol qiziq bo'lishi kerak. Ya'ni javobini eshitgandan keyin o'yinchilarda, tinglovchilarda voh degan bir qanaqadir vaziyat bo'lishi kerak. Shu vaziyat uchun yetarli fakt, yetarli qanaqadir chiroyli vaziyat bo'lsa, albatta savol tuziladi. Buning uchun har qanday kitobdan ham tuzilishi mumkin, kinodan ham, umuman hayotdagi vaziyatdan ham bo'lishi mumkin. Rahmat. Rahmat. Xayrlikka rahmat. Xo'p. Savollar bo'yicha Sevara Hayitboyeva savollarni kim tuzadi? Dil hozirgina hayotga gapirib o'tdilar. Tak, yana. Asosiy narsa zakot mohiyati bu tafakkur, to'g'ri javob berilgan. Xo'p. Savollarni yordam beramiz sizlarga. Nurulloyeva, G'aniyeva, Dilnoza. Yosh o'qituvchilar, albatta o'qituvchilarni ham inobatga olamiz deb aytdik. Boburxo'ja Valxonov. Assalomu alaykum, Sherki. Iltimos, menga ham gap bering. Siz o'tkazayotgan zakovat intellektual o'yini va taklif qilmoqchiman. Bu respublikaga namuna sifatida o'tkazishga yordam bering. Juda yaxshi. Toshkent viloyati Quyichirchiq tumani. Xo'sh, Quyichirchiq tumani deykansiz. Menga mahallangiz yozvoring. Mahallangizni bilolmadim, to'g'risi. Mahallangiz yozsangiz, Boburxo'ja Valxonov, sizni topamiz Quyichirchiqdan. Namuna qilishingizga yordam beramiz. Nilufar Tohirovna. Men ham 30 yoshdaman, 37 yoshdaman. Zakovat o'ylamaymanmi? Endi o'ynay olamanmi deb savol bermoqchi shekilli. Bemalol o'yna olasiz, qatnashishingiz mumkin. Alisher Sadullayev. Har bir tumanda juda ko'p bo'sh binolar bor. Shu binolar yo bu yonlarini to'g'irlab zakovat ko'paygandirsa bo'lardi. Joy qidirib yurishmasdi, ishda unum bo'lardi. Uyo bo'yolarini to'g'irlaymiz sekin-sekin. Uyo bo'yolarini to'g'irlab, xudo xolasa sekin-sekin yo'lga qo'ya olamiz. Rahmat sizga. Ulug' va charos. Surojiddin Quvondiqov. Yoshlar daftar platformasida xatolik topdim, to'g'irlash kerak. Kimga murojaat qilsam? Xatoligingizni olib bizga jo'nat qo'ying. O'sha veb-saytda o'zingiz ham to'g'irlash bo'yicha taklif jo'natsa bo'ladi. I bemalol izohlarga ham qoldirsangiz bo'ladi, screenshot qilib. Rahmat. Feruza Mansurova, 19-chi uydum. Suhbat juda joy bo'lyapti. Tizim to'g'ri tuzilmasdan ishda yondashish turli xil bo'lishi to'g'ri albatta. Koordinatorlar buyrug'i chiqarilmagan hududlar bor. Maktab buyrug'idan namuna yuborsangiz. Mana juda yaxshi. Ulug'bek aka sizga anaqa taklif namunalar jo'natib, bu yerga chiqiblar hozirda. Xo'p bo'ladi Alisher aka. Farrux Jav Basarov, 30 yoshgacha ishlayveraylik. Mayli 30 yoshdan ham oshiraylik. Bilmamchi cheklash kerak emas. Assalomu alaykum, Sherki. Sizga murojaatim bor edi. Iltimos javob bersangiz. Mana sizga javob berdim. Rahmatjonov aslida yozing. Men olmasam sizga javob beraveraman savollaringizga. Assalomu alaykum. Savolingiz bor. Kasblar maktablarida ham zakovat o'tkazsa bo'ladimi? Zakovat kim olib boradi? Albatta bo'ladi. Bu haqda alohida yig'ilish ham o'tkazdik. Ya'ni Zoom ovozli chat ham o'tkazdik. Bemalol YouTube'dan ko'rib tushunmasiz bo'ladi. Zakovat o'yinlarida volontyorlar masalasida O'zbekiston volontyorlar assotsiatsiyasi bilan hamkorlik qiladimi? Albatta qiladi. Assalomu alaykum. Imtiyozlar haqida siz ham savollar bermoqchi edim. Xotin-qizlar va imkoniyati cheklanganlar haqida iltimos shu haqda ham javob bersin. Alohida qilamiz bu katta mavzu. Alohida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Bitta taklif bermoqchiman. Bir daqiqa so'z bersangiz. Savol va taklifimni tezkorlik bilan aytardim. Yozib qoldirsangiz o'qib beraman, lekin to'g'risi so'z berishga ulgurmayapmiz. Vaqtimiz texnik jihatdan yetmayapti.
Xo'p, mahallada yosh kitobxonlar oilasi bo'ladi-yu, nega zakovatchilar oilasi bo'lmaydi? Shuni tashkil etsa yaxshi bo'lardi. Yoshlar yetakchisi Saidola Azizov. Assalomu alaykum, hurmatli Alisher Zafarovich, yoshlar sharagentligi bilan hamkorlikda mahallamizda kam ta'minlangan oila va uyushmagan yoshlar yoshlar daftari yoki temir daftardagi yoshlarimiz o'rtasida zakovat turnirini o'tkazmoqchiman. Amaliy yordam bersangiz. Faqat ma'lumotlaringizni qoldirsangiz yordam beraman. Xo'sh. Maktab bosqichlari boshlanishi. Albatta maktabda ham qilamiz buni. Oybek Po'latov. Assalomu alaykum, hurmatli Alisher Zafarovich. Men hurmatli deb yozmanglar, hurmatli. Hurmatli, ja hurmatli bo'lishga hali biz loyiqmasmiz u. Alisher deb yozinglar, ke Alisher aka deb yozinglar. Mayli Alisher Zafarovich yozsanglar, mayli. To'g'ri qabul qilaman. U Alisher aka desanglar ham bo'ladi. Men Namangan viloyati Davlatobod tumani Porloq mahallasida qayerda uzilib qoldi, hurmatli hamkasblar? Azim Hazratxo'ja, qayerda uzilib qoldi? Davlatobod tumani degan joyda. Davlatobod tumanida. Davlatobod tumani Porloq mahallasi yetakchisi Po'lat Foybekmi? Mening birinchi taklifim zakovat intellektual o'yini uchun yagona kubok tizimini joriy qildik. Ya'niki, birinchi chorakda yutgan jamoa kubokni olib ketsa, keyingi chorak xuddi shu kubok uchun yana o'yin o'ynalsa, yuqoridagi yutgan jamoa shu kubok himoyasi uchun o'ynaydi. Yutgan jamoa kubok qoladi. Bo'ldi, tushunmasizni. Buni ham taklifini beramiz. Asadbek Tursunboyev, assalomu alaykum sherikim. Men Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidanman. Yuridik texnikumda 2-kursda o'qiyman. Namanganlar juda faolku. Ketma-ket Namangandan taklif kelyapti menga. O'yinlarda mahallada foydalanish bo'ladimi, harakat qilmoqchiman. Bo'ladi albatta. Harakat qiling, bo'sh vakansiyalarga topshirsiz, o'tsiz bo'ladi. O'yinlarda g'olib bo'lgan qo'shinga o'tirimga kirishga imtiyozlar ham berilishi mumkin bo'lsa. Bor-ku bu qarorda. Prezidentimiz qarorida ketdi-ku, Gulnora. Bu qarorda bor. Men Farg'ona viloyati Abdullayev Ziroatxon Qurbonovni. Assalomu alaykum. Men Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani 33-umumta'lim maktabida ishlayman. Maktabimizda bilimli va tirishqoq o'quvchilar ko'p. Biz ham zakovat intellektual o'yinlarini maktab bosqichini muntazam o'tkazib kelamiz. Zakovat savollari kitob ishlab chiqilsa, kengroq ochiq qurodarlarga qo'shamiz. Juda yaxshi. Abdullayev Ziroatxon Qurbonovni. Katta rahmat sizga. Men sizni kontaktingizni hozir hamkasblarimga aytaman. Sizga aloqaga chiqib, sizni maktabingizni namuna qilishga yordam beramiz. Ertaga Farg'ona viloyati vakillaringizga bog'lanishadi. Borib, o'sha yerda namuna qilib reja qilasizlar. Men hamkasblarimizdan yozib olishlarini so'rayman. Abdullayev Ziroatxon Qurbonovni. Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani 33-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida ishlar ekanda. Rag'batlantirishimiz kerak, kerak bo'lsa. Juda yaxshi. O'quv markazlarida ham zakovat tashkil etish taklif qilmoqchiman. Shaxsan o'zimni o'quv markazimni ham tashkil. U juda zo'r taklif. Mana Fayzulloh Oripov. Ming rahmat. Fayzulloh aka, men kerak bo'lsa sizga ham so'z beraman. Agar imkonim bo'lsa, so'z berishga ulgurmasligim mumkin, lekin sizga ham yozaman hozir. O'quv markazlarida namuna qilib tashkil qilish bo'yicha reja qilamiz. Juda yaxshi taklif. Qo'llab-quvvatlaymiz. Sizni o'quv markazida bir reja qilib o'ylaymiz, qanaqa qilib o'tkazish ham. Juda yaxshi taklif. Jasurbek Normominov. Assalomu alaykum sizlar. Uni necha yoshdan boshlab qatnashib bo'ladi? Menimcha cheklov yo'q uni. Rasmiy o'yinlar bo'lsa, agar cheklov bo'lishi mumkin, lekin xohlagan joyda qatnasha oladi. Maktabda ham, litseylarda ham, universitetlarda ham qo'ydik. Endi men o'qiyapman, juda ko'p yana savollar chiqyapti. Hurmatli yoshlar, hurmatli hamkasblar, mana hamma meni eshitib turgan bo'lsa, shuni aytmoqchimanki, hammangizga rahmat. Mana 1 soat 40 daqiqa davomida 3600 ta odam ovozli chatda qoldi. Bu juda katta narsa. 3600 ta odamni qatnashib, bu ovozli chatda bo'lishi. Hammangizga juda kattakon rahmat deyman. Bundan keyin ham bu tizimni rivojlantirishda, o'z ustida ishlashda, zakovat o'yinlarini namuna qilishda charchamanglar. Hammangizga rahmat. Sog'-salomat bo'linglar. Men o'ylaymanki, bundan buyog'iga ham ovozli chatlarimizda yosh yetakchilar ham faol bo'ladi, yoshlarimiz ham faol bo'lishadi. Bundan keyin ham hali juda ko'p bizlarning muloqotlarimiz bor. Sizlar bilan bir maslahatlashib, muloqot qiladigan tadbirlarimiz, loyihalarimiz, ideyalarimiz ko'p. Hali ko'p yangiliklar bor, masalaga aytsam. Oddiy misol, mana xudo xolisa prezidentimiz ruxsat berdilar juda katta tizimga. Qoraqalpog'iston Respublikasidagi taqdimotimizdan keyin endi yoshlar agentligi 12 million so'mgacha o'quv markazlarini ochishda yoshlar 7 yoshlar uchun
yosh tadbirkorlar uchun 3 oygacha agar yaxshi biznes loyihasini ko'rsatsa arenda miqdorini to'la oladi. Biz 3 oygacha birinchi surokda, ya'ni birinchi o'sha muddatda sizlarga o'quv markazlarini xarajatlarini qoplab berishga, arenda pulini qoplab berishga yordam bera olamiz. Bundan tashqari juda ko'plab mana murojaatlar, juda ko'plab yoshlarning niyati, ko'p yoshlarning murojaati menga bo'lardi. Zo'r dasturchi bo'lmoqchiman, zo'r ingliz tilini o'rganmoqchiman, lekin ota-onam ishlamaydi, pulim yo'q, sharoitim yetmaydi, imkoniyatim yo'q deb juda ko'p yoshlar menga murojaat qilardi. Muhtaram prezidentimiz bunga ham ruxsat berdilar. Endi agentlik mana shunaqa iqtidorli, bilimli yoshlarni saralab olib, o'qish pullarini, repetitor pullarini ham to'lab berish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bu ham juda katta imkoniyat sizlar uchun. Bundan tashqari, davlatimiz rahbari agentligiga yana bitta juda katta ishonch bildirdilar. Bu bo'lsa, endi mana o'zim ko'p eshitganman, ko'p joylarda bilaman, xalqimizni ayniqsa iqtidorli, bilimli, ya'ni surish kerak, mana hech kim qo'llab-quvvatlamaydi bu narsa degan zo'r iqtidorli bolalar boradi. Prezidentimiz shuni bilib aytdilarki, bir taqdimot qilganimizda ma'qullab berdilar, shu narsani tasdiqlab berdilar. Endi biz agar bitta bola respublika chempionatida madaniyatmi, san'atmi, ITmi, boshqa tanlovmi, sportmi, mana ota-onamning imkoniyati yetmaydi, lekin bormasam chempionatdan qolib ketaman, sinaman, sinib qolaman, menga imkoniyat bering, yordam bering desa, biz shunaqangi tizim qildikki, hattoki respublikaga chiqadigan xarajatlarni ham yo'l kirasini qoplab beradigan tizim bo'lyapti. Agar chet elga boraman desa, chet eldagi tanlovlarga ham chiqish uchun biz imkoniyat yaratib berish tizimini qilyapmiz. Prezidentimiz bunga ham imkoniyat qilib berdilar. Umuman olganda hali juda ko'p yangiliklar bor. Men sizlarga hammasini ketma-ket aytib beraman. Bu endi boshlanishi. Hali sizlarning muammolaringiz, takliflaringizdan kelib chiqib, yana IELTS bo'yicha bilasizlar, chet tillari bo'yicha kim 7 dan baland olsa, biz kompensatsiya qilib berardik. Hozir bunaqa imtihonlar turib 18 sa bo'ldi. Nemis tilidan nima olyapti bolalar? Qachon bo'lgan bunaqasi? Kimdir bitta tilni zo'r o'rganib, zo'r topshirsa, davlat pulini qaytarib beradi. O'ziga pulga naqd qilib qo'liga qaytarib beryapmiz. Bu bilimli egalar uchun imkoniyat, bilimli egalar uchun qadr qimmat. Qizlarimizga aytyapmiz, xudo xolisa sizlar uchun ta'lim krediti bo'ladi. Umuman protsentsiz, foizsiz bo'ladi. 7 yilga beriladigan. Bunaqa imkoniyat qachon bo'lgan? Magistratura to'lig'igacha bepul bo'ladi deyapmiz. Bu ham juda katta imkoniyat. Hammasini endi ketma-ket biz tizimini yo'lga qo'yib, sizlar uchun qulay, eng muhimi sizlar uchun qulay bo'lish. Ya'ni gapda zo'r, qog'ozda zo'r, ishda ko'ramas, gapda zo'r, ishda ko'r, amalda ko'ramas. Amalda ham zo'r bo'lsa, sizlarga qulay bo'lsa, oson bo'lsa, biz ham har doim shuni o'ylaymiz. Maksimal ravishda olishga oson, ko'p odamlarni orqasidan yugurtiradigan, egdan beqqa yugurib yuradigan narsalar emas. Odamlarni o'sha muammosini yengil qilib, olishni oson qilib, o'sha yoshlarga yetib boradigan tizim yaratish tarafdorimiz. Shuning uchun yoshlar portalini ishga tushirdik, shuning uchun yoshlar daftari portalini ishga tushirdik. Hammasi sizlarni mana shu imkoniyatinglar, intilishinglar, salohiyatinglarni amalga oshirish uchun. Endi bizani yoshlar yetakchilarimiz ham, mana bizani eshitib turgan yoshlar bo'lsa, hammamiz butun tizim bo'lib, o'sha o'zimizni mahallamizdagi, o'zimizdagi hamma nima deydi, yoshlarimizni ko'nglini topib, ularni rozi qilib, iqtidorini, salohiyatini, bilimini qo'llab-quvvatlasak, men o'ylaymanki, hali juda katta natijalarga erishish mumkin, juda ko'plab bilimli yoshlarni yetishtirib chiqarish mumkin. Men o'zim ham oddiy o'sha nima deydi, uzoq chekka qishloqdan maktabdan chiqib, harakat qilib, tadbirkor bo'ldim, Toshkentga kelib ishladim, harakat qildim. O'z ustimda ishlab, mana prezidentimiz bilan muloqot qildim. Prezident bilan muloqot qilganimda ular meni mana shu tizimga olib, yoshlar tizimiga, birinchi xalq ta'limi vazirligida 22 yoshimda vazir o'rinbosari bo'ldim. Keyin mana yoshlarga o'tdim. Men nima demoqchiman? Meni eshitib turgan hamma yoshlarda shu imkoniyat bor, chunki sizlar ham men bilan gaplashib turibsizlar. Oddiy misol, hammalarga shuncha men o'ylaymanki, mana shu hamma qilayotgan ishlarda omad, kuch-quvvat, salohiyat, bilim, tez-tez bunaqa muloqotlarni qilib turamiz. Bugun so'zga chiqa olmadim. Bugun meni savolimni o'qiy olmadingiz deb hech kim ranjishi ham, hech kim nima deydi, orqaga qaytishi ham kerak emas. Bu boshqacha, hali ko'p muloqot qilamiz deganim, ko'p imkoniyatlar men hali sizlarga aytib berishim kerak. Bu hali bor yo'q, zakovat yo'nalishida gaplashyapmiz. Bundan tashqari hali qancha imkoniyatlarimiz bor, sizlarga aytib berish kerak bo'lgan, sizlarga tushuntirib berishim kerak bo'lgan. Shuning uchun hammalarga sog'lik, salomatlik tilayman. Hayotilla aka, sizga rahmat. Azim aka, rahmat. Ulug'bek aka, xalq ta'limi vazirligiga, viloyat rahbarlarimizga, hamma mana shu yerda qatnashayotgan yoshlarga sog'lik, salomatlik, bilim tilab qolaman. Har doim o'z ishingizda ishlashdan charchamanglar. Sog' salomat bo'linglar. Xayrli kech.